Rahman. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar va senatorlar, aziz yurtdoshlar, muhtaram mehmonlar, xonimlar va janoblar. Jonajon O'zbekistonimiz yangi 10 yillikka qadam qo'ymoqda. Erishilgan natijalarimiz tarixga aylanib, oldimizda yangi o'zgarishlarni amalga oshirish bo'yicha ulkan vazifalar va imkoniyatlar paydo bo'lmoqda. Shu bois bugun sizlar bilan birgalikda mamlakatimizning 2020 yil va kelgusi 5 yilda rivojlantirish bo'yicha ustuvor yo'nalish va vazifalarni belgilab olishimiz zarur. Yaqinda yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori ostida bo'lib o'tgan saylovlar natijasida respublikamizda demokratik islohotlarni yuqori bosqichga olib chiqish uchun zarur bo'lgan yangi siyosiy muhit vujudga keldi. Saylovlar ochiq-oydin xalqaro standartlar asosida o'tkazilishini nazorat qilish uchun 50 ga yaqin davlatlardan hamda 10 ta xalqaro tashkilotdan 825 nafar kuzatuvchilar ishtirok etdi. 1 martda Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlari va inson huquqlari bo'yicha byurosining 316 kishilik to'liq qonli missiyasi bilan yaqin hamkorlik qildik. Xalqaro kuzatuvchilar saylovlar erkin raqobat muhitida siyosiy partiyalar o'rtasidagi qizg'in tortishuv va bahs-munozaralar sharoitida o'tganini va bu jarayonda ommaviy axborot vositalarining roli sezilarli darajada oshganini alohida e'tirof ettilar. Barcha xalqaro kuzatuvchilarga saylov jarayonlari haqidagi xolis fikrlari va tavsiyalari uchun butun xalqimiz nomidan samimiy minnatdorchilik bildiraman. Biz albatta ushbu tavsiyalarni har birini chuqur o'rganib, tegishli dastur qabul qilib, amaliyotga keng joriy etamiz. Bu borada saylov komissiyalari va aholining saylov madaniyatini yuksaltirish, siyosiy partiyalarning o'z elektorati bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish, partiyalarning siyosiy faolligini oshirish oldimizda turgan muhim masalalardan biridir. Shu bilan bir qatorda mahalliy kengashlarga saylov o'tkazishning 3 pog'onali tizimini optimallashtirish. Bunda tuman va shahar saylov komissiyasining rolini oshirishga alohida e'tibor qaratish lozim. Parlament va markaziy saylov komissiyasi saylov yakunlari bo'yicha rejalashtirilgan vazifalarni amalga oshirishda yaqin hamkorlikda ish olib borishi zarur bo'ladi. Barcha deputat va senatorlarga, ularning timsolida butun O'zbekiston xalqiga murojaat qilib aytmoqchiman. Demokratik islohotlar yo'li biz uchun yakka yagona va eng to'g'ri yo'ldir. Bu borada biz har kuni izlanishdamiz. Xorijdagi ilg'or tajribalarni chuqur o'rganib, hayotimizni, ish uslubimizni yangilashga harakat qilmoqdamiz. Biz yangi O'zbekistonni xalqimiz bilan birgalikda barpo etamiz degan ulug'vor maqsadni o'z oldimizga qo'yganmiz. Bu borada jamiyat, insonlar, islohotlar
tashabbuskori degan yangi g'oya kundalik faoliyatimizga tobora chuqur kirib bormoqda. Yana bir marta men aytmoqchiman, endi xalqimizni o'zi jamiyat islohotlar tashabbuskori degan mutlaqo yangi g'oya bilan ishlarimizni amalga oshiramiz. Islohotlarning amaliy natijadorligini oshirishda, joylarda yangi tashabbuslarni ilgari surishda, aholimizning yanada faolroq, yanada tashabbuskor bo'lishiga erishmog'imiz lozim. Eng asosiy bu islohotlar natijasida xalqimiz uchun farovon va munosib turmush sharoitini yaratib berishimiz kerak. Odamlarimiz yetarli daromad topishi uchun eng qulay biznes va investitsiya muhitini shakllantirib, yangi korxonalar va ish joylarini ko'paytirishimiz zarur. Bu g'oyat dolzarb ishlarni o'zimiz qilmasak, hech kim bizga chetdan kelib qilib bermaydi. Xalqimiz shuni yaxshi bilishi kerak. Oldimizda uzoq va mashaqqatli yo'l turibdi. Takror har safar mana yaqinda deputatlar bilan uchrashganda, xalqimiz bilan qayerda uchrashganda, viloyatlarda, korxonalarda, oliygohlarda yoshlar bilan uchrashganda yana bir marta shuni qaytarmoqchiman. Chetdan kelib hech kim hech qachon bizga hech bola qilib bermaydi. Mana shu jon vatanimizni, O'zbekistonimizni taraqqiyoti uchun, ertangi kuni uchun mustahkam iqtisodiyotni barkamol yildirish uchun, amalga oshirish uchun yakka yagona faqat o'z kuchimizga, o'zimizga ishonishimiz kerak. Yana bir marta aytmoqchiman, oldimizda uzoq va mashaqqatli yo'l turibdi. Barchamiz jipslashib, tinimsiz o'qib o'rgansak, ishimizni mukammal va unumli bajarsak, zamonaviy bilimlarga egallab, o'zimizni ayamasdan oldinga intilsak, albatta hayotimiz va jamiyatimiz o'zgaradi. Men bunga qat'iy ishonaman va bu fikrni sizlar ham qo'llab-quvvatlaysizlar deb o'ylayman. Rahmat. Qo'llab-quvvatlaganlaring uchun va buni chin ma'noda ma'nosiga yetganlaring uchun hammamiz yana bir marta jipslashmasak, o'qimasak, o'rganmasak mana shu masalalarni amalga oshira olmaymiz. Hurmatli qo'shma majlis ishtirokchilari, xalqimizning fidokorona mehnati bilan 2019 yil faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yilida salmoqli natijalarga erishdik. Barcha sohalardagi ijobiy natijalar qatorida investitsiyalar hajmi ham sezilarli darajada oshdi. Ayniqsa to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar 4.2 milliard dollarni tashkil etib, 2018 yilga nisbatan mana shu raqamga e'tiboringizni qaratmoqchiman. 3.1 milliard dollarga yoki 3.7 barobar o'sdi bir yil ichida. Investitsiyalarning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 37% yetdi. Mamlakatimiz ilk bor xalqaro kredit reytingini oldi va jahon moliya bozorida 1 milliard dollarlik obligatsiyalarni muvaffaqiyatli joylashtirildi. Iqtisodiy hamkorlik va rivojlanish tashkiloti tomonidan O'zbekistonning kreditga doir tavakkalchilik reytingi oxirgi 10 yilda birinchi marta yaxshilandi. Energetika, neft, gaz, geologiya, transport, yo'l qurilishi, qishloq va suv xo'jaligi, ichimlik suvi va issiqlik ta'minoti hamda boshqa qator tarmoqlarda chuqur tarkibiy islohotlar boshlandi. Sanoatning 12 yetakchi tarmog'ida modernizatsiyalash va raqobatbardoshlikni kuchaytirish dasturlari jadal amalga oshirilmoqda. Natijada o'tgan yili iqtisodiy o'sish 5.6%ni tashkil etdi. Sanoat mahsuloti ishlab chiqarish hajmi 6.6%ga, eksport 28% ko'paydi. Oltin valyuta zaxiralarimiz 2019 yil davomida 2.2 milliard dollarga ortib, 28.6 milliard dollarga yetdi. Qishloq xo'jaligida
fermer va dehqonlarning manfaatdorligini oshirish borasida o'rganish va izlanishlarimiz davom etmoqda. Sohaga ilg'or texnologiyalar va klaster tizimi joriy etilmoqda. Tadbirkorlikning keng rivojlantirish va bu soha uchun yangi sharoitlar yaratishga barcha imkoniyatlarimiz safarbar etyapmiz. Har bir oila tadbirkor dasturi doirasida o'z biznesini boshlayotgan oilalarga 5.9 trillion so'm kreditlar ajratildi. Yangi soliq siyosati doirasida ish haqi soliq yuki 1.5 barobarga ish haqida kamaytirildi. Natijada rasmiy sektorga ishlayotganlar soni yil davomida 500 mingtaga ko'paydi. Qo'shilgan qiymat solig'i stavkasi 20%dan 15%gacha tushirildi. Buning hisobidan o'tgan yili soliq to'lovchilar ixtiyorida 2 trillion so'm qoldi. Joriy yilda bu raqam 11 trillion so'mni tashkil etish kutilmoqda. Bir yilda tadbirkorlar ixtiyorida shuncha mablag' qolishi albatta ularga o'z bizneslarini rivojlantirish uchun juda katta qo'shimcha imkoniyatlar yaratadi. Islohotlarimiz natijasida o'tgan yili 93 mingta yoki 2018 yilga nisbatan qariyb 2 barobar ko'p yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil etildi. Jahon bankining biznes yuritish reytingida 7 pog'onaga ko'tarilib, biznesni ro'yxatga olish ko'rsatkichi bo'yicha dunyoning 190 ta davlat orasida 8-chi o'rinni egalladik va eng yaxshi islohotchi davlatlar qatoridan joy oldik. Shuningdek, 86 ta davlat fuqarolariga vizasiz va 57 ta davlat fuqarolariga soddalashtirilgan viza rejimi joriy etilish natijasida o'tgan yili yurtimizga 6.7 million nafar xorijiy sayyoh tashrif buyurdi. Bu 2016 yilga nisbatan 4.7 million nafarga yoki 3.3 barobar ko'p demakdir. Maktabgacha ta'limni rivojlantirish borasida boshlagan islohotlarimiz natijasida o'tgan yili 5722 ta davlat xususiy oilaviy bolalar bog'chalari tashkil etildi. Shuning hisobidan farzandlarimiz maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasi bir yil davomida 38%dan 52%ga ko'tarildi. 2019 yilda mutlaqo yangicha mazmun va shaklda 4 ta prezident maktabi, 3 ta ijod maktabi ish boshladi. Oliy ta'limning rivojlantirish uchun o'tgan yili 19 ta yangi oliy o'quv yurti, jumladan 9 ta nufuzli xorijiy universitet filiallari ochildi. Yetakchi xorijiy universitetlar bilan hamkorlikda 141 ta qo'shma ta'lim dasturi bo'yicha kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yildi. Oliy ta'lim muassasalariga jami 146.500 nafar yoki 2016 yilga nisbatan 2 barobar ko'p talaba o'qishga qabul qilindi. Ishlayotgan pensionerlarga pensiyasini to'liq to'lab berish tartibi joriy etildi. Ijtimoiy yordamga muhtoj va ehtiyojmand aholi uchun nafaqa miqdori 2 barobar ko'paytirildi. Sog'liqni saqlash sohasida davlat muassasalari bilan bir qatorda xususiy tibbiyot yo'nalishlari ham jadal rivojlanmoqda. Davolash faoliyati turlari 50 tadan 126 taga ko'paytirilib, qator imtiyozlar berilgani tufayli o'tgan yili 634 ta xususiy tibbiyot muassasasi tashkil etildi. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 479 ta qishloq va ovulda, shaharlardagi 116 ta mahallada keng ko'lamli qurilish va obodonlashtirish ishlari bajarildi. Bunga 6.1 trillion so'm yoki 2018 yilga nisbatan 1.5 trillion so'm ko'p mablag' sarflandi. Qishloq joylarida 17.100 ta, shaharlarda 17.600 ta
jami 34700 ta yoki 2016 yilga nisbatan salkam 3 barobar ko'p arzon va shinam uylar qurildi. Kam ta'minlangan va uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj 5000 ta oilaga, shu jumladan nogironligi bo'lgan ayollarga ipoteka krediti asosida arzon uy-joylar sotib olish uchun 116 milliard so'mdan ziyod boshlang'ich badal to'lab berildi. Amalga oshirilayotgan islohotlarimiz jahon hamjamiyati tomonidan munosib baholanmoqda. Xususan dunyodagi nufuzli nashrlardan biri Economist jurnali O'zbekistonning 2019 yilda islohotlarni eng jadal amalga oshirgan davlat, yil mamlakati deb e'tirof etdi. Berilgan bunday baho barchamizga cheksiz g'urur, iftixor va kuch bag'ishlaydi. Yangi marralarga ruhlantiradi desam, o'ylaymanki, sizlar ham bu fikrni qo'llab-quvvatlaysizlar. Aziz vatandoshlar, o'tgan yili amalga oshirgan ishlarimizni tanqidiy tahlil qilib, quyidagi xulosalarni alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Birinchidan, barcha darajadagi rahbarlar erishilgan dastlabki ijobiy ko'rsatkichlarga mahliyo bo'lib, xotirjamlikka aslo berilmasligi kerak. Yangi parlament va hukumatning kelgusi 5 yilda faoliyatining pirovard maqsadi O'zbekistonda yashayotgan ko'p millatli xalqimiz hayotini yuksaltirishdan iborat bo'lishi shart. Shu munosabat bilan deputatlarimizga murojaat qilib shuni aytmoqchiman. Saylovoldi uchrashuvlarda aholi tomonidan ko'tarilgan dolzarb masalalarni hal etish bo'yicha aniq dastur va yo'l xaritasini ishlab chiqish hamda uni mutasaddi idoralar bilan hamkorligida to'liq amalga oshirishimiz zarur. Aks holda sizlarga ishonch bildirgan saylovchilar oldidagi deputatning obro'si bo'lmaydi, partiyaning mavqeyi tushib ketadi. Chunki bugun xalqimizning tafakkuri ham, dunyo qarashi ham, talab va ehtiyojlari ham butunlay o'zgargan. Xalqimiz hammadan zirak va ulug'dir. Ikkinchidan, boshqaruv tizimi sifatini oshirishda xalq davlat organlariga emas, balki davlat organlari xalqqa xizmat qilish kerak degan asosiy tamoyilni amalda to'liq ta'minlash bo'yicha hali ko'p ish qilishimiz zarur. Virtual va xalq qabulxonalariga yiliga 1 milliondan ziyod murojaat kelib tushayotgani xalq bilan muloqotning yangi bosqichga olib chiqishni zamonning o'zi va xalqimiz shuni talab etyapti. Endi davlat idoralari rahbarlari va hokimlarning ushbu murojaatlarni qay darajada hal etayotgani bo'yicha hisobotini parlament va xalq deputatlari kengashlarida muntazam eshitish tizimini yo'lga qo'yiladi. Mahalliy byudjetlarning qo'shimcha daromadini taqsimlash, nafaqa oluvchilarni adolatli belgilash, ijro organlari rahbarlari ishiga baho berish, bundan buyon xalq qabulxonalariga kelib tushayotgan murojaatlar tahlili asosida amalga oshiriladi. Har bir deputat xalq qabulxonalari bilan doimiy ishlab, o'z hududida yashayotgan aholi muammolarini yechishda faol ishtirok etishi, odamlarning dardu tashvishlarini tinglashi kerak. Shunda deputatlar o'z saylovchilariga bergan va'dalari ustidan chiqadi, xalqning ishonchini oqlaydi, eng asosi xalqimizning mehrini qozonadi. Shunda men ham nafaqat prezident, balki oddiy saylovchi sifatida sizlardan juda minnatdor bo'lar edim.
Mana shu biz aytamiz, yangi O'zbekiston, yangi saylovlar, albatta yangi deputatlarimiz, yangi senatorlarimiz mana 2 kun sizlar bilan hamma narsani batafsil muhokama qilib kelishib oldik. Lekin eng katta sinov hammamizni oldimizda turibdi. Mana shu xalqimiz, ayniqsa saylovchilar sizlarga bergan eng katta yuksak ishonch, bergan sizlar va'dalaringizda agar mana shunday qilib dastur qilib har haftada, har oyda xabardor bo'lib turib, kecha biz mana shu oxirgi uchrashuvlarda axborot texnologiyalarini amalga oshirib, mana shu saylovchilar bilan muloqot qilamiz deb kelishib oldik. Agar mana shu narsalarni o'z vaqtida hammamiz tizimli faqat bugun saylandigu bo'ldi endi suvdan o'tdi, mana hamma yuklarim desangiz, u juda katta mana shu odamlarimiz ishonish yo'q bo'ladi va juda katta ma'lumotman xato bo'ladi. Bizda eng katta masalamiz mana shu deputatlarimizni, yangi saylangan, yangi O'zbekistonda deputatlarimizni xalqimizni ichida munosib obro'yini oshirish va xalqimizni sizlarga nisbatan mehrini oshirishga harakat qilishimiz kerak. Uchinchidan, biz O'zbekistonni rivojlangan mamlakatga aylantirishni maqsad qilib qo'ygan ekanmiz. Bunga faqat jadal islohotlar, ilm, ma'rifat va innovatsiya bilan erisha olamiz. Buning uchun avvalambor tashabbuskor islohotchi bo'lib maydonga chiqadigan, strategik fikr yuritadigan, bilimli va malakali yangi avlod kadrlarini tarbiyalashimiz zarur. Shuning uchun ham bog'chadan boshlab oliy o'quv yurtgacha ta'limning barcha bo'g'inlarini isloh qilishni boshladik. Nafaqat yoshlar, balki butun jamiyatimiz a'zolarining bilimi saviyasini oshirish uchun avvalo ilm, ma'rifat, yuksak ma'naviyat kerak. Ilm yo'q joyda qoloqlik, jaholat va albatta to'g'ri yo'ldan adashish bo'ladi. Mana shuni hurmatli deputatlarimiz, senatorlarimiz, butun mana shu xalqimizga murojaat qilib aytmoqchiman. Hamma qilgan mana shu ilm masalasida, mana shu oliy ta'lim masalasida qilgan xatolarimizni biz endi to'g'rilash vaqt soati keldi. Takror aytaman, ilm, ma'rifat, yuksak ma'naviyat endi bizga havoda kerak. Shuning uchun ilm yo'q joyda bekorga men aytmayapman, albatta qoloqlik bo'ladi, jaholat va albatta to'g'ri yo'ldan adashish bo'ladi. Sharq donishmandlari aytganlaridek, eng katta boylik bu aql, zakovat va ilm. Eng katta meros bu yaxshi tarbiya. Eng katta qashshoqlik bu bilimsizlikdir. Shu sababli hammamiz uchun zamonaviy bilimlarni o'zlashtirish, chinakam ma'rifat va yuksak madaniyat egasi bo'lish uzluksiz hayotiy ehtiyojga aylanishi kerak. Taraqqiyotga erishish uchun raqamli bilimlar va zamonaviy axborot texnologiyalarini egallashimiz zarur va shart. Bu bizga yuksalishning eng qisqa yo'llaridan birini berish imkoniyatini beradi. Zero bugun dunyoda barcha sohalarga axborot texnologiyalari chuqur kirib bormoqda. Yurtimiz xalqaro axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish indeksi bo'yicha 2019 yilda 8 pog'ona ko'tarilgan bo'lsa-da hali juda ham orqada biz. Juda ham mana shuni hammamiz aniq bilishimiz kerak. Juda orqada biz. Aksariyat vazirlik va idoralar, korxonalar raqamli texnologiyalardan mutlaqo yiroq desak, bu ham haqiqat. Agar biz o'zimiz mana shunday masalani, mana shunday xulosani o'zimiz chiqarmasak, hech kim chiqara olmaydi. Ros ro'y aytishimiz kerak. Ko'p vazirlik, idora, korxona rahbarlari bu texnologiyadan yiroq va o'z ustida ham ishlamayapti, jamiyatini ham ishlata olmayapti, jamoasini ham ishlata olmayapti. Ko'p biz shunga intilmayapti ham. Lekin shunga intilmagan rahbarlar vazir bo'ladimi, hokim bo'ladimi, korxona rahbari bo'ladimi? Shuni hammamiz bilishimiz kerak. Ertangi kuni bu rahbarlarda yo'q. Bu vaqtincha o'tirgan rahbarlar. Agar mana shu raqamli texnologiyani izlanishda, o'rganishda o'zimizni qiynab, mana shu masalalar bilan juda aniq rejalar qilib shug'ullanmasak, biz ancha orqada qolib ketdik. Albatta, raqamli iqtisodiyotning shakllantirish kerakli infratuzilma ko'p mablag' va mehnat resurslarini talab etishi
juda yaxshi bilamiz. Biroq qanchalik qiyin bo'lmasin, bu ishga bugun kirishmasak, qachon kirishamiz? Ertaga kech bo'ladi. Shu bois raqamli iqtisodiyotga faol o'tish kelgusi 5 yildagi eng ustuvor vazifalarimizdan biri bo'ladi. Raqamli texnologiyalar nafaqat mahsulot va xizmatlar sifatini oshiradi, ortiqcha xarajatlarni ham kamaytiradi. Shu bilan birga men juda qattiq tashvishga solayotgan va bezovta qiladigan eng og'ir illat korrupsiya balosi yo'qotishga ham samarali vositadir. Buni barchamiz teran anglab olishimiz darkor. Davlat va jamiyat boshqaruvi ijtimoiy sohada ham raqamli texnologiyalarni keng joriy etib, natijadorlikning oshirish, bir so'z bilan aytganda, odamlar turmushini keskin yaxshilashi mumkin. Qadrli yurtdoshlar, hurmatli xalq noiblari, mamlakatimizda ilm-fanni yanada ravnaq topish, yoshlarimizning chuqur bilim, yuksak ma'naviyat va madaniyat egasi etib tarbiyalash, raqobatbardosh iqtisodiyotning shakllantirish borasida boshlagan ishlarimizni jadal davom ettirish va yangi zamonaviy bosqichga ko'tarish maqsadida men yurtimizda 2020 yilga ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotning rivojlantirish yili deb nom berishni taklif etaman. Katta rahmat. Mana shunday ushbu taklifni qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun, tushunganlaringiz uchun biz hammamiz bilishimiz kerak. Ilm ma'rifatsiz mana shu hozirgi agar iqtisodiyotimizni rivojlantirish nuqtai nazaridan harakat qilsak, raqamli iqtisodiyotning amalga oshirib joriy qilmasak, hech qanday ilm ma'rifatsiz mana shu yana takror aytaman, raqamli iqtisodiyotni butun dunyo ilgarilab ketdi. Qo'shnilarimiz ham ilgarilab ketdi. Hamma korxonalar nimaga mana shu men keyinroq aytaman, integratsiya to'g'risida ham ko'p gapiryapmiz. Biz har bir korxona ham agar integratsiya nima uchun? Raqobatbardosh bo'lish uchun. Raqobatbardosh qachon bo'lamiz? Agar hozirgi zamonga munosib bo'lishimiz kerak. Qachon munosib bo'lamiz? Ilmimiz, ma'rifatimiz mana shu dunyo hozir rivojlangan raqamli iqtisodiyotni amalga oshirmasak, hech qachon biz ulardan yetib olmaymiz. Biz ancha orqadamiz. Mana shuni qanday og'ir bo'lmasa, buni bugun xalqimiz ham, hurmatli xalq noiblari, senatorlari bugun mana shu qatnashgan, mana shu yerda va studiyada qatnashgan hamma rahbarlar mana shuni aniq bilishlari kerak. Bu uchun, bu nima uchun bizga kerak? Ertaga nima beradi? Agar buni bunga amal qilmasak, nimalarga erishonmaymiz degan masallarni ko'ndalang hammamiz bilishimiz kerak. Biz 2020 yil nomida belgilangan sohalarni ustuvor darajada rivojlantirish va isloh etish bo'yicha keng ko'lamli ishlarni amalga oshirishimiz lozim. Xususan bog'cha yoshdan bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasini joriy yilda 2020 yilda 60%ga yetkazishimiz zarur. Biz bir paytlari shu 3 yil oldin bog'chagacha ta'lim yoki maktabgacha ta'lim bog'cha ta'limini rivojlantirgan birontamiz ishonmasdik. 3 yilda 52%ga yetkazdi. Hech qanday bunga qancha mablag' kerak, qancha harakat kerak, qancha kechirasiz odamlarni dunyo qarashini o'zgartirish kerak. Uzoq qishloqlardagi ko'p bolali onamizning kayfiyatini, onamizni vatanga ishonchini amalga oshirish uchun mana shu masalani birinchi qilib qo'yganimiz o'zini mana shunday quvonchli ijobiy natijalarini beryapti. Lekin bu hali mana 52%. Hali qancha foizlarga erishib butun mamlakatimiz bo'yicha bu masalalarni amalga oshirishimiz kerak. Ushbu 60%ga yetkazish uchun shu maqsadlarga joriy yilda byudjetdan qariyb 2 trillionga yaqin summa mablag' ajratiladi. Bu yildan boshlab tariximizda ilk bor
6 yoshli balalarni maktabgacha tayyorlash tizimi joriy etiladi. Bunga byudjetdan 130 milliard so'm ajratilib, bu jarayonda xususiy maktabgacha ta'lim muassasalari ham bevosita ishtirok etadi. 2020 yilda byudjetdan ajratiladigan 1.7 trillion so'm mablag' hisobidan 36 yangi maktab qurilib, 216 tasi kapital ta'mirlanadi. Shuningdek 55 ta xususiy maktab tashkil etilib, ularning soni 141 taga yetkaziladi. Pedagogik mahorat va malaka darajasiga ega bo'lgan, o'z ishida aniq natijalarga erishgan o'qituvchilarga yuqori maosh to'lash tizimini joriy etamiz. Maktab o'quv dasturlarini ilg'or xorijiy tajriba asosida takomillashtirish, o'quv yuklamalari va fanlarini qayta ko'rib chiqish, ularni xalqaro standartlarga moslashtirish, darslik va adabiyotlar sifatini oshirish zarur. 2021 yilgi xalqaro baholash jarayoniga tayyorgarlik ko'rish uchun 348 ta tayanch maktabini belgilab, 6000 dan ortiq o'qituvchilarning malakasi oshiriladi. Bir yil ichida shu yil shuni qilamiz. Joriy o'quv yildan boshlab mutlaqo yangi professional ta'lim tizimi yo'lga qo'yilib, 340 ta kasb-hunar maktabi, 147 ta kollej va 140 ta texnikum tashkil etiladi. Kadrlar malakasini xalqaro mehnat bozori talablariga moslashtirish maqsadida milliy malaka tizimini ishlab chiqiladi. Ushbu tizim 9 mingga yaqin kasblar bo'yicha kadrlar tayyorlash imkonini beradi. Oliy ma'lumot olaman, o'z ustimda ishlab ilmli bo'laman degan yuragida o'ti bor jo'shqin yoshlarimizning tahsil olish uchun hamma qulayliklarni yaratishimiz shart. Shuning uchun maktab bitiruvchilarining oliy ta'lim bilan qamrab olish darajasini 2020 yilda kamida 25%ga va kelgusida 50-60%ga yetkazamiz. Bu borada shuni unutmasligimiz kerakki, oliy ta'lim qamrovini oshirish to'lov kontraktiga bog'liq bo'lib qolmasligi zarur. Shuni hisobga olib, oliy o'quv yurtlariga talabalar qabul qilish davlat grantlarini 2 barobar ko'paytiramiz desam, sizlar bu fikrga qanday qaraysizlar? Mana yana bitta masala, mana shu ko'p uchrashuvlarda alohida qizlarimiz masalasi ko'p turadi. Shuning uchun biz shunday fikr sizlarni mulohazalaringa va mana shu bir yangi tartibni o'rnatmoqchimiz. Qizlarimiz uchun alohida grantlar ham ajratiladi. Xotin-qizlar qo'mitasi ushbu grantlar asosida o'qitishga nomzodlarni tanlash va saralash mezonlarini ishlab chiqishlari kerak. Oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlarini ham optimallashtirishimiz zarur. Biz bunda asosiy e'tiborni o'qishga kirish jarayonlarini soddalashtirishga, oliy o'quv yurtlarida chinakam bilim va tarbiya olishga qaratishimiz zarur. Misol uchun, ona tili bo'yicha bilimni baholashning milliy test tizimini yaratish lozim. Yoshlar istalgan vaqtida imtihon topshirib, tegishli guvohnomalar olsa, o'qishga kirayotgan paytida ona tili bo'yicha qayta sinovdan o'tishga hech qanday ehtiyoj qolmaydi. Oliy ta'lim standartlarining xorijiy tajriba asosida takomillashtiriladi. Ta'lim yo'nalishlari va o'qitiladigan fanlar qayta ko'rib chiqiladi. Mutaxassislikka aloqasi bo'lmagan fanlar soni 2 barobar qisqartiriladi. Yana bir marta rahmat. Tahlil qilganimizda mana shu oliy ta'limda ham hech qanday mutaxassis yo'nalish bo'yicha mutaxassislarga kerak bo'lmagan fanlar
bir 30% tashkil qilyapti. Nima kerak bor bekorga yoshlarimizni vaqtini, umrini olib? Oliy ta'limda o'quv jarayonlarini kredit model tizimiga o'tkazish talab etiladi. Joriy yildan pedagogik ta'limning 6 yo'nalishi bo'yicha o'qish muddati 3 yil qilib belgilanadi. Bu ishlarni boshqa yo'nalishlarda ham davom ettiramiz. Oliy o'quv yurtlariga bosqichma-bosqich akademik va moliyaviy mustaqillik beriladi. Joriy yilda ularning 10-tasi o'zini o'zi moliyaviy ta'minlashga o'tadi. Bundan tashqari, kamida 5 ta oliy ta'lim dargohini konkurs asosida tanlab, nufuzli xorijiy oliy ta'lim dargohlari bilan hamkorlikda ularning transformatsiya qilishni boshlaymiz. Buni hamma xarajatlarini davlat o'z katta yukni davlat o'z zimmasiga oladi. Nimaga desangiz, agar shunday qilmasak, ochig'ini aytish kerak, oliy ta'lim yurtlarimizda hali ilm berish darajasi, pedagoglarning sifat, tayyorgarlik sifati juda orqada desak, bu ham adolatli baho deb o'ylayman. Mamlakatimiz uchun ilm fan sohasidagi ustuvor yo'nalishlarni aniq belgilab olishimiz kerak. Hech bir davlat ilm fanni barcha sohalarini bir yo'la taraqqiy ettira olmaydi. Shuning uchun biz ham har yili ilm fanning bir nechta ustuvor yo'nalishlarini rivojlantirish tarafdorimiz. Joriy yilda mana 2020-yil qaysi yo'nalishlarga alohida e'tibor berib, hamma sharoitlarini yaratamiz. Birinchidan matematika sohasiga, kimyo biologiya sohasiga, geologiya kabi yo'nalishlarda fundamental va amaliy tadqiqotlarni faollashtirib, olimlarga barcha sharoitlar yaratib beriladi. Har yili hamma narsani zo'r qilamiz, yes qilamiz deb mana butun mana shu ilmiy salohiyatimizni yo'qotdik desak, bu ham adolatli tahlil. Bir paytlari bizda shunday matematika bo'yicha qanday maktabimiz bordi, geologiya bo'yicha qanday olimlarimiz bordi, qanday maktablarimiz bordi. Ming afsus, u hammasi tarixda qoldi, lekin yangi maktab yaratilmadi. Shuning uchun bu yil hamma sharoitimizni, hamma narsaga, albatta boshqa sohalarga ham e'tibor beramiz, lekin mana shu matematika, kimyo, biologiya, geologiyaga alohida ham ular olimlar bilan uchrashamiz. Institutlarda tayyorgarligini kuchaytiramiz. Mana shu uskunalar olib kelish uchun nimalar qilishga alohida qarorlar qabul qilib, mana shu bir yilda, yil yakunida hisobotini albatta deputatlarga ham ijro organ va parlamentga albatta beriladi. Shuningdek, ilm fan sohasida fundamental va innovatsion tadqiqotlar uchun maqsadli grant mablag'larini ajratish mexanizmini tubdan qayta ko'rib chiqish kerak. Ilm fan yutuqlarining elektron platformasi, mahalliy va xorijiy ilmiy ishlanmalar bazasini shakllantirish lozim. Har bir oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot dargohi nufuzli chet el universitetlari va ilmiy markazlari bilan hamkorlikning yo'lga qo'yilishi shart. Mana shu masalani shart, nimaga desangiz, shunday qilmasak natija bo'lmaydi. O'zimizni o'zimiz qondirib, shu vaqacha qarsak chob yuraverdik, lekin natija bo'lmadi. Maktab yaratilmadi, ilm rivojlanmadi. Joriy yilda el yurt umidi, mana shu masalaga ham e'tibor qilishlaringizni iltimos qilaman. El yurt umidi jamg'armasi tomonidan 700 dan ziyod olimlar, professor, o'qituvchilar chet elga ilmiy izlanish va malaka oshirish uchun yuboriladi davlat hisobidan. Kelgusida grantlar miqdorini 2 barobar ko'paytirish va tadqiqot yo'nalishlari ko'lamini kengaytirishimiz lozim. Joriy yilda raqamli iqtisodiyotning rivojlantirish bo'yicha tub burilish qilishimiz kerak. Birinchi navbatda qurilish, energetika, qishloq va suv xo'jaligi, transport, geologiya, kadastr, sog'liqni saqlash, ta'lim, arxiv sohalarini to'liq raqamlashtirishimiz lozim. Albatta, bu sohalarga biz juda katta mana shu 2 yilda tayyorgarlik qildik. Yil yakuni bo'yicha buni tugatishimiz kerak. Mana shu rahbarlar bilish kerak. Agar shu sohada rahbar bo'lib ishlayman desa, yil yakunigacha raqamlashtirmasa ketadi hamma rahbar. Bugun hech kim bizni kechirmaydi. Shuningdek, elektron hukumat tizimini amalga oshirayotgan
dasturlar va loyihalarni tanqidiy qayta ko'rib chiqib barcha tashkiliy va institutsional masalalarni kompleks hal etish zarur. Toshkent shahrida zamonaviy infratuzilmaga ega bo'lgan IT park barpo etilmoqda. U hozirdanoq o'zining dastlabki natijalarini bera boshladi. Bunday IT parklar Nukus, Buxoro, Namangan, Samarqand, Guliston va Urganch shaharlarida ham tashkil etiladi. Bu 20 yilda tashkil etiladi. Bu uzoq qandaydir kelajakda emas. Nimaga desangiz, mana xabarlaringiz bor, biz IT parklarga borib nima uchun shuncha mablag'lar beryapmiz. U yosh bolalarni ko'rib havasingiz keladi. Ularni intilishini ko'rib, ularda bo'lgan shunday bilimini ko'rib lol qolasiz. Lekin ularga bugun sharoit, bugun biz yaratmasak boshqa davlat yaratadi. Ular albatta boshqa davlatlarga ketib boshlagan va buni to'xtatishimiz kerak. O'zimizni mana shu bilimli yoshlarimizni o'zimiz sharoit yaratib berishimiz shart. Soha uchun yuqori malakali mutaxassislar tayyorlash maqsadida xorijiy hamkorlarimiz bilan birgalikda 1 million 1 ming emas. Mana shuni alohida men sizlarga ko'p davlatlar biz mana shu 1 million loyiha mana shu dasturchisi 1 million dasturchi loyihani amalga oshirishni boshladik. Bu juda katta marra. Lekin mana shu biz hamkorlarimiz bilan bu masala bo'yicha aniq kelishib oldik. Mablag' ham bor, programma ham bor, sharoit ham bor. Agar mana shu biz 1 million dasturchini amalga oshirib, yoshlarimizga mana shu sharoitlarni yaratsak, albatta kelajakda 3-4 yilda juda katta natija bo'ladi. Bu 1 million katta driver bo'ladi hamma soha bo'yicha. Bular o'sha sohalarga kiradi. Xohlaymizmi, yo'qmi, jamiyatimizni islohotlarni tezlashtirishga juda katta turtki beradi bu 1 million yoshlarimiz. Shuning uchun men o'ylayman, sizlar ham buni albatta qo'llab-quvvatlaysizlar deb o'ylayman. Shuningdek biz hech qachon tariximizda bunday katta marra olmaganmiz. Biz juda ko'p o'ylab oldik. Kutish vaqtimiz yo'q. Biz agar 100 ming 100 mingdan qilaversak, u vaqt ketadi. Shuning uchun mana shu juda katta bizda hamkorlarimiz qo'llab-quvvatlab, mablag' va eng asosiy programma beryapti. Shular bilan biz katta ishni boshladik. Shuningdek, ta'limning barcha bosqichlarida xalqaro andozalarga to'liq javob beradigan axborot texnologiyalarini joriy etilishi shart. O'tgan yili barcha shahar va tuman markazlari yuqori tezlikdagi internetga ulash ishlari yakunlanganini hisobga olib, yaqin 2 yilda barcha qishloq va mahallalarni ana shunday tezkor internet bilan ta'minlashimiz kerak. Hozircha 7 mingdan ortiq sog'liqni saqlash maktabgacha ta'lim muassasalari va maktablar yuqori tezlikdagi internetga ulangan bo'lsa, keyingi 2 yilda yana 12 mingta muassasa tezkor internetga ulanadi. Bu vazifalarni ko'zda tutgan holda raqamli O'zbekiston 2030 dasturini ishlab chiqishni 2 oy muddatda yakunlashimiz zarur. Kelgusida bu ishlarni tizimli tashkil etishga bosh qosh bo'lish uchun hukumatga bosh vazir o'rinbosari mana shunga alohida institutsional tizimni qo'yamiz. Bu faqat aytish emas, lekin amalda bajarish uchun biz mana 2 yildan buni tayyorgarlik qilyapmiz. Kelgusi yildan boshlab bosh vazir o'rinbosari mana shu informatsion texnologiyalar bo'yicha, raqamlashtirish bo'yicha u tizim bo'ladi. Agar bironta rahbar yo hokim shuni o'rganmasa, ertaga mo'uniga, hokim o'rinbosariga qanday topshiriq beradi? Qanday topshiriq beradi agar o'zi shu jarayondan orqada bo'lsa? U ertaga u rahbar o'zini o'zi mana shu lavozimda umrini qisqartiradi. Lavozimda. Shuning uchun mana kelgusida bu ishlarni tizimli tashkil etishga bosh qosh bo'lish uchun hukumatda bosh vazir o'rinbosari, har bir vazirlik va idoralarda hamda hokimlarda esa alohida o'rinbosar lavozimi joriy etiladi. Parlament ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotning rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida hukumat, tarmoq va hududlar rahbarlarini hisobotini muntazam eshitib borishlari lozim. Nimaga desangiz, bu hozirgi aytilgan gaplar faqat mablag'ga emas,
har bir xalqimizdan, yoshlarimizdan boshlab, ayniqsa rahbarlarda dunyo qarashi o'zgarishi kerak. Ertaga bunday ishlab bo'lmaydi. Bu qog'ozbozlik bizni yaxshilikka olib kelmaydi. Xarajat, vaqt bekordan bekor ketyapti. Mana shuni hamma bugungi rahbarlar, mana studiyada o'tirgan shahar, rayon va mutasaddilar bilish kerak. Agar bugun bilmasalaring uyat emas, o'rganinglar. 2-3 oy, 4 oy kurs tashkil qilib o'rganib olsak, ertaga mana shu hozirgi zamonga munosib bo'lamiz. O'rganmasak kech bo'ladi. Bu jarayonga sizlar hech qanday ta'sir ko'rsata olmaysizlar. Bu yangi jahon mana shu shuni talab qilayotgan mana shunday hozirgi globallashuv paytida mana shu narsalarga biz alohida e'tibor berib va parlamentda eng katta nazorat tizimini joriy qilish kerak. Hurmatli parlament a'zolari, endi 2020 yil va keyingi yillarda iqtisodiyot sohasida amalga oshirish zarur bo'lgan dasturiy va maqsadli vazifalarga to'xtalib o'tishga ijozat bergaysiz. Birinchidan, 2020 yilda makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash va inflyatsiyani jilovlash iqtisodiy islohotlar jarayonidagi bosh vazifamizdir. Biz shu yildan boshlab inflyatsiya targetlash tizimini joriy qilishga o'tdik. Buni qaroram chiqdi. Hamma shu soha bo'yicha mutasaddilar biladi va xabardor. Bu borada iqtisodiyot va sanoat vazirligi, Markaziy bank, Moliya vazirligi iqtisodiy o'sish bilan inflyatsiya o'rtasida muvozanatni ta'minlashi tashqi xavf xatarlar hisobga olishi zarur. Davlat tomonidan 37 turdagi mahsulot va xizmatlar narxini tartibga solinayotgani erkin raqobatga salbiy ta'sir qilmoqda. Shuni hisobga olib, endi asosiy e'tiborni narxlarning belgilashga emas, balki korxonalar o'rtasida sog'lom raqobatning ta'minlash orqali narxlarning pasaytirishga va sifatini oshirishga qaratishimiz kerak. Xalqaro tajribani o'rganib, raqobatni olib kirish mumkin bo'lgan monopoliya sohalariga xususiy sektor uchun yo'l ochib va shu orqali raqobat muhitini shakllantirishimiz zarur. Bu borada tabiiy monopoliya va raqobat o'g'risidagi qonunlarni yangilash hamda iqtisodiyotga raqobat muhitini shakllantirish strategiyasini ishlab chiqish talab etiladi. Iste'mol bozorida oziq-ovqat mahsulotlari narxi barqarorligini ta'minlashning yagona yo'li, boshqa yo'li yo'q. Nima qilish kerak? Meva-sabzavot, chorvachilik va boshqa oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish hajmini ko'paytirish hamda daladan do'kongacha bo'lgan uzluksiz zanjirni yaratish. Hukumat barcha darajadagi hokimlar bilan ushbu vazifani ijrosini to'liq ta'minlashi kerak. Byudjet mablag'larini maqsadli va oqilona sarflashini ustidan nazoratni yanada kuchaytirishimiz zarur. Joriy yilda davlat tashqi qarzining yuqori chegarasini birinchi marta belgilab oldik. Bundan buyon xalqaro moliya tashkilotlaridan olinadigan mablag'larning olishdan oldin qaytarish imkoniyati eng katta narsa va ularning natijadorligi jiddiy e'tibor qaratamiz. 1 dollar agar olsak, bu qaysi sohaga, qaysi yo'nalishga kerak va qanday o'zini natijasini ko'rsatadi va buni kim qaytaradi, qachon qaytaramiz va ularning natijadorligi nima bo'ladi degan masala hammamizni oldimizda ko'ndalang turishi kerak. Vazirlar Mahkamasi 3 oy muddatda xalqaro ekspertlarni jalb qilgan holda davlat moliyaviy nazorati to'g'risidagi va davlat qarzi to'g'risidagi qonunlar loyihalarini ishlab chiqsin. Bundaqa qonunlar bizda umuman hali tariximizda bo'lmagan. Zamon o'zgaryapti. Zamondagi mana shu munosabatlar, jahondagi munosabatlar o'zgaryapti. Lekin bizda zamin yo'q, qonun yo'q. Agar mana shu hozirgi yangi parlament mana shu masalalarga juda katta e'tibor berib, bu qonunlarni yaratmasak, hech qachon bizga investor kelmaydi, hech qachon mana shu raqobatni yoki mana shu davlat moliyaviy nazoratini va qarzlarni xohlagancha olaveramiz, agar bir me'yoriy hujjat mana shu qonun bo'lmasa. Islohotlarimizga jiddiy to'sqinlik qilayotgan, eng katta zarar yetkazayotgan yashirin iqtisodiyotga barham berilmas ekan, sog'lom raqobat ham, qulay investitsiya muhiti ham shakllanmaydi.
Vazirlar Mahkamasi 2 oy muddatda xorijiy mutaxassislarni jalb qilgan holda yashirin iqtisodiyotning vujudga kelish omillarini chuqur tahlil qilib, unga qarshi kurashish dasturini tasdiqlasin. Shuningdek, yashirin iqtisodiyot ulushi yuqori bo'lgan alkogol va tamaki bozorini tartibga solish uchun tovarlarni raqamli markirovka qilish tizimini joriy etish ishlari boshlandi. Bu tizimning kelgusida farmatsevtika mahsulotlari uchun ham qo'llaniladi. Vazirlar Mahkamasi qiymati 200 million dollar bo'lgan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar hisobiga amalga oshirilayotgan ushbu raqamli markirovka va onlayn kassa loyihasini alohida nazoratga olish kerak. Ikkinchidan, iqtisodiyotning yuqori sur'atlar bilan rivojlantirish uchun faol investitsiya siyosatini ishchil davom ettirishimiz zarur. Joriy yilda 23 milliard dollarlik investitsiyalar o'zlashtiriladi hamda 206 ta yangi yirik quvvatlar ishga tushiriladi. Jumladan, Shortan gaz kimyo kompleksida sintetik suyuq yoqilgisi, Navoiy ozod aksiyadorlik jamiyatida azot kislotasi va amiyak va karbamid ishlab chiqarish quvvatlari barpo etiladi. Toshkent metallurgiya yangi zavodi, Toshkent metrosining Sirg'ali tarmog'i, yer osti halqa yo'lining birinchi bosqichi ishga tushiriladi. 2020 yilda o'zlashtiradigan investitsiyalarning salmoqli qismi to'g'ridan-to'g'ri xorijiy sarmoyalar va kreditlar bo'lishini alohida qayd etmoqchiman. Investorlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida ularga soliqlarni bo'lib-bo'lib to'lash, infratuzilmaga tuzilma yaratish xarajatlarini qisman davlat tomonidan qoplash mexanizmlari joriy etilmoqda. Bu hayotimizda birinchi marta. Kimdir tasavvur qiladimi, soliq qarzini bo'lib-bo'lib to'lash oldin bu ibora yo'q edi. Mana shuni biz mana yangi soliq konsepsiyamizda bu mana shu masalalar kiritilgan va bu qabul qilindi. Ikkinchidan, mana shu xarajatlarni qisman davlat tomonidan qoplash mexanizmi ham joriy etilmoqda. Shuningdek, foyda solig'ini hisoblashda yangi texnologik uskunalar xarid qilish, yangi obyektlarni qurish va modernizatsiya qilish xarajatlari bo'yicha chegirmalar kengaytiriladi. Mavjud 3000 ga yaqin davlat ishtirokidagi korxonalarning xatlovdan o'tkazib, xususiy sektor va raqobat rivojlangan yo'nalishlardagi korxonalarda davlat ishtirokini keskin kamaytirish choralarini ko'rish vaqt soati keldi. Navoiy va Olmaliq tog'kon metallurgiya kombinatlari kabi yirik sanoat korxonalarida yangi investitsion loyihalarni amalga oshirish bilan birga ushbu korxonalarning xalqaro moliya bozorining to'laqonli ishtirokchisiga aylantirishimiz lozim. Buning uchun 2020 yilda xalqaro standartlar asosida moliyaviy hisobotlarni tuzish, zaxiralarni qayta hisoblash, korporativ oshkoralikning tatbiq etish kabi ishlarni yakunlashimiz zarur. Neft-gaz sohasidagi davlat korxonalarining boshqarishga xorijiy ekspertlarni jalb qilib, ularning samaradorligini oshirish va xarajatlarni optimallashtirish, qarz miqdorini kamaytirishga erishimiz lozim. Vazirlar Mahkamasi ana shu vazifalarni to'liq hisobga olib, 2 oy muddatda davlat ishtirokidagi korxonalarga egalik qilish, ularning boshqarish va isloh etish strategiyasini ishlab chiqsin. Xorijiy investorlarni faol jalb etish maqsadida joriy yil mart oyida Toshkent xalqaro investitsiya forumini yuqori saviyada o'tkazishimiz zarur. Investitsiya jalb qilishning samarali vositalaridan biri bo'lgan davlat xususiy sheriklik mexanizmlarini qaysi sohalarga biz joriy etishimiz kerak? Eng birinchi sheriklik, davlat xususiy sheriklik mexanizmlarini transport sohamizda, energetika sohamizda, yo'l,
kommunal, tibbiyot, ta'lim kabi mana shu eng og'ir sohalarga keng tatbiq etishimiz kerak. Hozirgi vaqtda qurilish sohasida iqtisodiyotning muhim drayverlaridan biriga aylandi. Bu sohaning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 6%dan oshgani ham bu fikrni yaqqol tasdiqlab turibdi. Ushbu tarmoqni yanada rivojlantirish uchun qurilishga oid normalarning xalqaro standartlar bilan uyg'unlashtirish, zamonaviy qurilish texnologiyalari va materiallarining tatbiq etish, soha uchun kadrlar tayyorlash tizimini tubdan isloh qilishimiz zarur. Shuningdek, tenderlar o'tkazishning aniq mezonlarini ishlab chiqish va sohada axborot texnologiyalarining keng joriy etish kerak. Vazirlar Mahkamasi 2 oy muddatda qurilish sohasini 2025 yilga qadar rivojlantirish strategiyasini ishlab chiqsin. Uchinchidan, bank tizimi va kapital bozorini rivojlantirish uchun bu yil keskin choralar ko'rishimiz lozim. Agar mana shu ikkita sohani bu yil keskin choralar ko'rmasak, hozirgi marralarga yetisha olmaymiz. Afsuski, bank tizimi raqamli texnologiyalarni qo'llash, yangi bank mahsulotlarini joriy etish va dasturiy ta'minotlar bo'yicha zamon talablaridan 10-15 yil orqada qolmoqda. Mana kimgadir bu yoqadimi, yoqmaydimi? Bank tizimimiz 10-15 yil, agar bundan ham ayniqsa ko'p banklarimiz bundan ham ko'p vaqt orqada qolmoqda. Eski tizimimiz bilan ishlayapmiz. Qonunimiz ham yo'q, rivojlanishimiz ham yo'q, kadrlarimiz ham yo'q. Qanday qilib iqtisodiyotni barqaror qilamiz agar bankimiz ana shu raqobat borishda bo'lmasa, bank sohasida mana shu yangi xizmat usullari bo'lmasa? Yo'q bizda bu narsa. Birovga bu yoqadimi, yoqmaydimi? Mana shu masalalarga mutlaqo e'tibor bermaganmiz oxirgi 25 yilda. 2020 yildan boshlab har bir bankka keng ko'lamli transformatsiyani dasturlarini amalga oshiriladi. Bu borada banklarimizning kapital resurs bazasi va daromadlarni oshirish alohida e'tiborimiz markazida bo'ladi. Bank tizimida tadbirkorning qo'llab-quvvatlaydigan loyihalar fabrikasini faoliyati yo'lga qo'yishimiz lozim. Bironta bankimiz loyihani qilish bilmaydi. Bironta bankda mijoz kelsa, bironta proyekt yo'q desak, bu adolatdan. Bu qanday, nima uchun bank kerak esa? Qanday xizmat qiladi? Qanday iqtisodiyot rivojlanadi? Bironta yo'nalishlari bo'yicha bizda o'zimizda yer osti boyliklarimiz va o'zimizda bor resurslardan foydalanib, har bir bank eng kamida bir 50 ta, 100 ta, 200 ta proyekt qilish kerak, mijozga taklif berish kerak. Lekin ming afsus, undaqa narsalar bizda yo'q O'zbekistonda. 20 yil naqd pul bilan shug'ullandik. Kartochka bilan shug'ullandik. Yaqin tariximizda pensionerlarga qishloqlarda bankomat yo'q edi. Biz pensionerlarga qishloqlarda kechirasiz kartotekada pensiya berdik. Banklarimiz xalqaro moliya bozoriga chiqib arzon va uzoq muddatli resurslar olib kelishi zarur. Milliy bank va ipoteka bank bu yil o'z yevrobondlarini chiqarishi maqsadga muvofiqdir. Davlat ulushiga ega bo'lgan banklar bosqichma-bosqich strategik investorlarga sotiladi. Mana shuni hamma bilish kerak. Biz sotmasak rivojlanish bo'lmaydi. Nimaga desangiz, investor bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi. Mana shu uchun biz sekin-sekin bu ishlarni boshlaganmiz. Yaqinda mana qarorlar chiqadi. Katta-katta, lekin bittani halol, pok, eng rivojlangan davlatlardan mana shu soha, bank sohasi bo'yicha rivojlangan investorlarni olib kelamiz. Bank sohasidagi islohotlarning asosiy maqsadi tijorat banklarini mijoz uchun ishlash va o'rgatishdan iboratdir. Soha uchun zamonaviy kadrlar tayyorlash maqsadida Bank Moliya Akademiyasi xorijiy mutaxassislar bilan birgalikda qayta to'liq tashkil etiladi. Shuningdek, davlat banklarida zamonaviy bank amaliyoti menejmenti va xizmatlarini joriy qilish uchun rahbarlik lavozimlariga xorijiy yetakchi moliya institutlarining malakali mutaxassislarini jalb etish boshlandi va bu jarayon ishchil davom etiladi. Banklarda axborot texnologiyalarini tatbiq etish orqali ularning dasturiy
ta'minotlarini tubdan yangilashimiz lozim. Shu yil 1-iyulga qadar kredit tarixi axborot tizimini to'liq ishga tushirishimiz zarur. Aholida bank tizimiga nisbatan ishonchini shakllantirish va banklar faoliyatiga chetdan aralashuvga mutlaqo chek qo'yishimiz vaqt soati ketdi. Hech kim bank ishiga aralashmas kerak. Na hokim, na vazirlar, hech kim. Bank o'zi mana shu nima mustaqil bo'lish kerak. Bank ertangi kunni o'zi faqat pravart maqsad foyda va mijozga xizmat qilish usullarini ko'paytirish kerak. Va mana shu xizmat berakon sohasini narxini arzonlashtirish kerak va qancha mana biz men sizlarga bitta misol aytaman. Mana Xalq bankida birinchi qadamlar qo'yyapmiz. Birinchi mana 3 oy 4 oy bo'ldi. Yaqinda eshitasizlar biz chet el hamkorlarimiz bilan juda ko'p ish olib boryapmiz. Mana shu Xalq bankini poyezlari mana shu aksiyalarini biz chet elga sotishda juda ko'pdan buni tayyorgarlik. Bilasizlarmi? Tayyorgarlik jarayoni boshlandi. Tahlil qilinglar, hozir 15-20-30% boshqa bankdagi mijozlar sekin-sekin Xalq bankiga o'tib boshladi. Nimaga desangiz, bu tabiiy hol. Qaysi bank xizmat usulini arzon qilsa, xizmat yo'nalishlarini ko'paytirsa, mijozni siz desa, o'sha bankka mijoz keladi. U zaman o'tib bo'ldi endi. Davlat banki bo'lib turib, barqaror ura-ura biz davlatni pulini o'tirib, kabinetda o'tiramiz degan rahbarlar ertaga ishlanmaydi bank rahbari bo'lib. Shuning uchun men bekorga aytmadim. Juda katta bankka ekspertlar olib keldik. Buni jaddal davom ettiramiz. Nimaga desangiz, usiz ertangi kunimiz yo'q. Usiz bank rivojlanmaydi. Kechagi usul bilan 25 yil biz xalq naqd pul bilan shug'ullandik. Mana hamma oqsoqollarimiz ham, nuroniylarimiz ham bu yerda o'tiribdi. Hammalar biladi. Chetda mana studiyada o'tirgan odamlarimiz ham biladi. Naqd pul bilan shug'ullandik. Men o'zim ham ko'p yillari shu pastda rahbar bo'lib faqat naqd pul, nimaga desangiz, oylik berishga sum bo'lmasdi. 4-dan barqaror iqtisodiy o'sishning eng muhim garovi raqobatbardosh, mahsulotlar ishlab chiqarish. Ular uchun yangi xalqaro bozorlar topish va eksportni ko'paytirish. Tranzit salohiyatidan to'liq foydalanish hisoblanadi. Bu yil eksportyorlarga kafillik beradigan va xarajatlarning bir qismini qoplaydigan eksportni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hamda eksportni oldindan moliyalashtirish uchun eksport kredit agentligi tashkil etiladi. Bu juda katta eksportyorlar uchun madad bo'ladi. Eksport qilayotgan tadbirkorlar ko'proq ekan zalda. Shuning uchun buni to'g'ri tushunadi. Shuningdek, eksport qilishda zamonaviy sug'urta xizmatlari joriy qilinadi. Avtomobil va xalqaro transport va havo xalqaro hamma yo'nalishlarimiz bo'yicha avtomobilda ham havo transporti xarajatlarini qisman davlat tomonidan qoplab berish mexanizmi joriy qilinadi. Tashqi savdo bilan bog'liq nazorat tizimi va infratuzilmani yaxshilashimiz zarur. Jumladan xorijiy tajribadan kelib chiqib, boshqona postlarida nazoratni amalga oshiruvchi boshqona, sanitariya, karantin, veterinariya va boshqa idoralar faoliyatini isloh qilish vaqt soati keldi. 2020-yilda 3000 ga yaqin standartlarning qabul qilish, ularni sonini 10 000 taga va xalqaro standartlar bilan uyg'unlashish darajasi 40% ga yetkazishimiz zarur. Mana shuncha ish qilamiz, lekin bor yo'g'i bilinglar mana shu xalqaro standartlar bilan uyg'unlashish, yana shu 10 000 ta standartni agar joriy qabul qilsak, bor yo'q 40% ga yetadi. Hali xalqaro standartlar bilan teng raqobat bo'lishimizga hali 60% mana shu standartlarni joriy qilishimiz kerak. Lekin ming afsus, u standartlar O'zbekistonda yo'q. Biz ko'p eksportni gapiramiz. A standart bo'lmasa qanday eksport bo'ladi? Andijon, Termiz va Qo'ng'irot tumanlarida erkin savdo zonalarini tashkil etib, ular orqali chegara oldi savdosini rivojlantirishimiz zarur. Xaridorgir
mahsulotlar turlarini aniqlash, ularga bozor topish va sotish bilan xususiy trading kompaniyalari shug'ullanishi. Buning uchun esa savdo faoliyatini tartibga soladigan qonun loyihalarini paketini ishlab chiqishimiz kerak. Mana deputatlar, senatorlar oldilaringda qancha masala, qonunlar yo'q. Mana shu bu masalalarni men hozir aytayapman. Bu niyatimiz bor. Albatta shu raqobatbardosh deymiz, eksportni rivojlantirishimiz deymiz, mana shu dunyo bozorini egallash deymiz, lekin ming afsus, mana shuncha yildan beri bu sohalar bo'yicha bironta qonun, men nimaga paket deyapman? Bitta, ikkita, uchta emas, 10 talab qonun kerak. Bu tashqi savdo bilan bir qatorda ichki bozorga ham tegishli. Vazirlar mahkamasi bir oy muddatda tashqi iqtisodiy faoliyatni tartibga solish konsepsiyasini ishlab chiqsin hamda ana shu vazifalar ijrosini ta'minlash bo'yicha tegishli qarorlar tayyorlasin. Mahsulotlarimizning tashqi va ichki bozorlarga yetkazish, ularning tannarxini tushirish uchun eng katta masala transport logistika sohasini rivojlantirishimiz zarur. Temir yo'l sohasida yo'lovchi va yuk tashish, ekspluatatsiya va xizmat ko'rsatish bir-biridan ajratish, ya'ni bu nima degani? Tabiiy monopoliya qismini alohida, xususiy sektorni jalb qilish mumkin bo'lgan yo'nalishlarni alohida rivojlantirishimiz lozim. Xalqaro ekspertlarning xulosasiga ko'ra, infratuzilmani yaxshilash, moslashuvchan tariflar qo'llash va yangi istiqbolli yo'nalishlarni shakllantirish hisobidan bizda tranzit salohiyatini hozirgi 7 million tonnadan 16 million tonnaga yetkazish imkoniyati mavjud. Agar buni londa qilib tushunsa, biz bir paytlari butun hamma O'zbekiston chegaralarini 20 yil yopib oldik. Hamma tranzit biz orqali o'tayotgan yuklar boshqa davlatlardan o'tib, boshqa davlatlarga tranzit pullarini to'layapti. Lekin mana eksportlarni taklif qildik. Hozir 7 million o'tayapti bizdan. Lekin imkoniyatimiz 16 million tonna o'tkizsa, tasavvur qilinglar 16 million yuk o'tsa qancha tranzit puli O'zbekistonga qoladi. Kim buni o'ylaydi? Qani transport vazirligi, qani bosh vazirning birinchi o'rinbosarlari? Hammamiz uxlab o'tiribmiz. Bir paytlari yana bir marta aytaman, hamma narsani yopib oldik. Bu bor edi bu yo'nalishlar. Endi boshqa davlatlar o'zlarining imkoniyatini arzon, yaxshi O'zbekistondan o'tmakkon yo'llarni hammasi qurib oldi. Endi uni qaytarish kerak. U azob, nima qilish kerak qaytarish uchun? Tannarxni, tarifni kamaytirish kerak. Ularga sharoit yaratish kerak, o'rganish kerak temir yo'lda kattakonlari, havo yo'lda kattakonlari, zamonaviy boshqaruvni amalga oshirish uchun bularni, janoblarni dunyoqarashi o'zgarib, o'zgarish vaqt soati keldi. Yana bir muhim masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Aholi daromadlarini oshirish, qo'shimcha ish o'rinlarini yaratish, mahsulot ishlab chiqarishni ko'paytirish uchun bizga yangi bozorlar kerak. Mana shuni sizlar, mana hurmatli deputatlar, mana senatorlarimiz, oqsoqollarimiz, nuroniylarimiz hamma o'tiribdi. Yana bir marta, agar ishlab chiqarishimizni bozori bo'lmasa, u skladga ishlatgan zamon tugagan. Bozor topishimiz kerak. Lekin bozor topish uchun arzon yo'l bo'lish kerak. Boshqa davlatlar mana shu katta-katta daryo, okeanlarga chiqadi. Ularni yo'l xarajatlari arzon, tan narxi nima hisobidan bizda qimmat bo'lyapti. Yo'limiz qimmat. Buning uchun bozor iqtisodiyoti va davr talabiga mos ko'plab qonun va qarorlar qabul qilishimiz kerak. Lekin afsuski ularning ijrosi qiladigan ko'pgina amaldorlar hali ham eski ish uslubi, rasmiyatchilik va beparvolikda beparvo bo'lib yuribdilar. Bo'laveradi bizga bugungi temir yo'l. O'zimizni ichimizda qancha odam ana shu o'zimizni tadbirkorlarni narxini, yuk tashish narxini har yili 10% ga ko'taraylik, shu bilan yashayveramiz foyda qilib. U zamon o'tib bo'ldi. Hozir mana butun mana shu respublikamizda tadbirkorlar eshityapti. Har yil 10-15% yuklarini arzon qilish kerak tadbirkorlarimizni. Yangi zamonaviy yo'llarni topishimiz kerak. Katta-katta davlatlarga chiqish yo'llarini mana biz hammamiz harakat qilyapmiz, lekin biz 20-25 yil kechikkanmiz. Hamma yo'llar egallangan boshqa davlatlar bilan.
bizni yerga qo'yishi og'ir bo'ladi. Lekin qanday og'ir bo'lmasa, biz o'z yo'limizni topmasak, ertaga iqtisodiyotimizni barqaror qila olmaymiz. Eksport importimiz arzon bo'lmaydi hech qachon. Og'ir-og'ir masala turibdi bu sohada. Ochiq bozor, mahsulot sifatini oshirish, tannarxni pasaytirish yangi texnologiyalar olib kelishga majbur qiladi. Bozor islohotlarini jadal rivojlantiradi. Sodda qilib aytganda, jahon ishlab chiqarish zanjiriga, dunyo bozori talablariga va iqtisodiy integratsiya jarayonlariga xomahang bo'lishi shart. Muloqot va raqobatga tayyor bo'lish uchun tarmoq rahbarlari o'z ustidan tinimsiz ishlashi kerak. Mana nima uchun bizga iqtisodiy integratsiya kerak. Har xil masalalar bo'ladi, men to'g'risida ham aytaman, nima uchun integratsiya kerak. O'tiraveramiz esa, mana biz bittagina qishloq xo'jaligini qayta ishlash bo'yicha bu yil 2 milliard dollar pul katta-katta banklardan, Jahon bankidan, Osiyo bankidan, mana kecha Yaponiyaga borganda ham 200 million pulni shartnomaga qo'l qo'ydi. Lekin bu mahsulot paydo bo'ladi. Lekin uni qayerga sotamiz, qaysi yo'l bilan sotamiz, qanday, qaysi yo'l eng ma'qul va arzon? Shu mahsulot ishlab chiqarishni yo'l xarajatlarini kamaytirish bo'yicha albatta bizga integratsiya kerak. Bizning tashqi savdoga chiqadigan yuklarimizning 80% Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi va Rossiyaning tranzit yo'laklari orqali o'tadi. Shuningdek, tayyor mahsulotlarimiz eksportining 50%, ayrim tovarlar bo'yicha esa 80% Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston hissasiga to'g'ri keladi. Ana shu omillarni inobatga olib, hamda Rossiya va Qozog'istonga ishlash uchun borgan fuqarolarimizga qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida bugungi kunda O'zbekistonning Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorlik qilish bilan bog'liq masalalar o'rganmoqda. Butun jamoatchiligimiz biladi, bir yildan beri buni o'rganyapmiz. Qaysi ma'qul, nimasi ma'qul, nimasi noma'qul. Mana shuni deputatlarga va butun xalqimizga to'g'ri sizlarga aytishim kerak. Nima uchun buni bu narsalarni o'rganyapmiz? Mana birinchi mana shu tranzit masalalari yuklarimizni qanday ma'qul yo'llar bilan, arzon yo'llar bilan tannarxni mana shu har bir tadbirkorni, katta-katta davlat korxonalarimizni mana shu yuk tashish masalalarini arzon qilish uchun biz mana shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorlik qilish bog'liq masalalarni o'rganmoqdamiz. Biz albatta ushbu jiddiy masalada eng avvalo xalqimizning manfaatlaridan kelib chiqib, ularning xohish irodasiga tayanamiz. Shuning uchun xalq vakillari bo'lgan deputat va senatorlarimiz parlament palatalarida mazkur masalani atroflicha muhokama qilib, yana takrorlayman, atroflicha muhokama qilib o'z zimmalariga mas'uliyatlarni yo mas'uliyatini har bitta masala bo'yicha mana shu men aytgan Yevrosiyaga o'rganish nuqtai nazarida mana shu hamkorligimizni mas'uliyatini o'z zimmalariga olgan holda asoslangan xulosalarni aytishlari kerak. Sizlar mana shu deputatlar nima desa shu bo'ladi. Sizlar xalqimizning vakillarisiz. Hisobot qiling, tahlil qilinglar. Hisobot har bir narsa bo'yicha qo'llaringa qalam olib hisob kitob qilinglar. Bu ma'qulmi bizga yo noma'qulmi? Ma'qul desalaring ma'qul bo'ladi, noma'qul desalaring noma'qul bo'ladi. Lekin men aytgan masalalarni ham albatta inobatga olishlaring shart. Nimaga desangiz, zamon shuni hozir har bir davlat o'zini integratsiya nuqtai nazaridan eng katta masala xalqini, davlatni, vatanni manfaatini o'ylashi shart. Shuning uchun Vazirlar Mahkamasi ushbu yo'nalishdagi tahliliy va kompleks baholash ishlarini yakunlab, tegishli xulosa va takliflarni Oliy Majlis palatalariga taqdim etsin. Shu bilan birga biz Jahon savdo tashkiloti bilan boshlangan muloqotimizning hamda Yevropa ittifoqi bilan hamkorlik va sheriklik to'g'risidagi yangi bitimni tuzish bo'yicha ishlarni ishchil davom ettiramiz. Shuningdek, biz boshqa xalqaro va mintaqaviy iqtisodiy tashkilotlardagi ishtirokimizning yanada kuchaytiramiz. Nimaga desangiz, biz mana shu Jahon savdo tashkiloti bo'yicha mana 1.5 yildan beri juda katta muloqot olib boryapmiz. 4-raundga uchrashuvlarga ham tayyorgarlik qilyapmiz. Hozir ham bizning vakillarimiz
iqtisod va savdo vazirligi vakillari o'sha mana shu jahon savdo tashkilotida juda ko'p muloqotlar olib boryapti. Bunga biz juda katta tayyorgarlik qilyapmiz va yana bir marta bu narsalarni kuchaytiramiz. Mana shu Yevropa ittifoqi bilan ham hamkorlikni, sheriklik to'g'risidagi yangi bitim bo'yicha ham ko'p ishlarni qilyapmiz va bularni albatta yanada kuchaytiramiz. 5-dan sanoat tarmoqlarini uzluksiz xomashyo va zamonaviy infratuzilma bilan ta'minlashimiz zarur. Iqtisodiyotning qator muhim tarmoqlari, jumladan kimyo, neft va gaz, energetika, elektrotexnika, qurilish materiallari, zargarlik sanoatining xomashyo bilan ta'minlash uchun avvalo geologiya qidiruv sohasini tubdan rivojlantirishimiz kerak. Shuni hisobga olib, joriy yilda istiqbolli konlarning aniqlash va mavjud zaxiralarni ko'paytirish uchun byudjetdan birinchi marta 2 trillion so'm mablag' ajratilmoqda. Davlat geologiya qo'mitasi oldiga ushbu mablag'larni samarali ishlatish orqali shu yilda mana shu e'tiborlaringizga qaratmoqchiman. Bu hech qachon bizda tariximizda bu masala bunday taklif bo'lmagan. Mana shu yilda yangi istiqbolli maydonlar va konlarni aniqlashini 35% ga, kelgusi yilda esa 40% ga oshirish vazifasi qo'yiladi. Davlat geologiya qo'mitasi investitsiya va tashqi savdo vazirligi bilan birga kamida 20 ta kon bo'yicha tayyor loyihalar to'plamini shakllantirib, salohiyatli investorlarga taklif etishi lozim. Bu yil bu birinchi marta mana shu u yer osti boyliklarimiz ham xalqimizga xizmat qilish kerak, manfaat olib kelish kerak. Agar uni hozir qilmasak qachon qilamiz? Shuning uchun biz nima uchun geologiya ilmiga biz mana e'tibor beryapmiz? Bizda geologlar ham qolmagan. Bu soha bo'yicha mana yangi oliygoh ochmoqchi biz, mutaxassislarni chetdan olib kelyapmiz, lekin shunga qaramasdan biz juda katta ish qildik va birinchi marta 2 trillion so'm bir paytlarda biron so'm kechirasiz 100 million degan og'da tursin, 50 million ham pul berilmagan geologiya oxirgi 20 yillarda. Ha biz birinchi mana shu yil 2 trillion. Bu ham kam. Agar mablag' qancha ko'paytirsak, albatta geologiyaga yana e'tiborni kuchaytiramiz. Shuningdek, qo'mita uglevodorodlar va ularning zaxiralari bo'yicha hisob-kitob yuritish, toifaga ajratish va boshqarishning xalqaro tizimini amaliyotga joriy etishi kerak. Iqtisodiy yuksalishning ta'minlash uchun barcha qulayliklarga ega bo'lgan zamonaviy infratuzilma barpo etish nihoyatda zarur. Biz keyingi 3 yilda yo'l qurilishiga 9.8 trillion so'm, suv tarmoqlariga 4.6 trillion so'm, elektr tarmoqlariga 18.2 trillion so'm, tabiiy gaz ta'minotiga 1.2 trillion so'm mablag' ajratdik. Mana shunga nima uchun bor raqamlarni keltiryapman? Bu mana shu 3 yilda shuncha pul berdik. Bu raqamlar ushbu tarmoqlar uchun so'nggi 10-15 yilda sarflangan mablag'lardan bir necha barobar ko'pdir. Mana shuni alohida aytmoqchiman, hurmatli deputatlar, senatorlar, mana faollar, tadbirkorlar, mana shu hech qachon bu sohaga agar infratuzilma bo'lmasa, hamma sohada yo'nalish bo'lmaydi, iqtisodiyot barqaror bo'lmaydi. Lekin shunga qaramasdan, shuncha pul ajratishimizga qaramasdan, zamonaviy infratuzilma yaratish, mavjud tizimni modernizatsiya qilish uchun bundan bir necha 10 barobar ko'p mablag' kerak. Davlatimiz katta, buyuk niyatlarimiz katta. Agar infratuzilma bo'lmasa, ana shu kechirasizlar, suv tarmoqlarini qilmasak, yo'l qurilishini qilmasak, elektr tarmoqlar, gazni rivojlantirib, ularga mablag' bermasak rivojlanish bo'lmaydi. Shuning uchun bundan 10 barobar ko'p mablag' talab etiladi. Qanchalik qiyin bo'lmasin, har yili investitsiya dasturi doirasida katta mablag' ajratib, bu yo'nalishlardagi ishlarni albatta jadal davom ettiramiz. Bunga qo'shimcha ravishda respublika va mahalliy byudjetlarning prognozdan yuqori tushumlarining yarmini infratuzilma obyektlarini rivojlantirishga yo'naltirish, Moliya vazirligi va hokimlar uchun joriy yildagi asosiy vazifalardan biri bo'lishi kerak. Qonunchilik palatasi, hisobot palatasining jalb etgan holda ushbu mablag'larning maqsadli va samarali ishlatilishini joylarga chiqib muntazam ravishda o'rganib borishi maqsadga muvofiq. 6-dan biznes muhitini yanada yaxshilash eng muhim masalalardan biri bo'lib qoladi.
Jahon bankining biznes yuritish reytingida eng yaxshi 50 ta mamlakat qatori kirish bo'yicha barcha tashkiliy huquqiy chora-tadbirlarni qabul qildik. Hukumat ushbu tadbirlarni amaliy ijrosini samarali tashkil etishi zarur. Yaqinda qabul qilingan yangi soliq kodeksiga muvofiq bu yildan boshlab ko'plab yangiliklar amaliyotga joriy etilmoqda. Jumladan soliq turlari 13 tadan 9 taga kamaytirildi. Soliqlarni to'lash muddatini uzaytirish yoki aytganimdek oldin bo'lib to'lashga ruxsat berish bo'yicha yengillashtirilgan mexanizmlar kiritildi. Birinchi marta tadbirkorlarga ichki bozorda sotgan mahsuloti bo'yicha qo'shilgan qiymat solig'ining bir qismini qaytarish tartibi joriy etilmoqda. Hozircha bu tartib faqat mahsulot eksport qilinganda qo'llanar edi. Hozir biz mana shu ichki bozorga sotish bo'yicha buni tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlab shularni amalga oshiryapmiz. Buning hisobiga tadbirkorlar ixtiyorida bu yilda o'zida 3.4 trillion so'm yoki o'tgan yilga nisbatan 2.5 barobar ko'p mablag' qoladi. Endi tadbirkor tomonidan to'langan ortiqcha soliq o'z muddatida qaytarilmasa, unga Markaziy bankning asosiy stavkasi bo'yicha byudjetdan foiz to'lanadi. Mana shu gaplarni men aytayapman, men o'ylayman, mana shu buning ahamiyatini mana shu zalda o'tirgan va oynai jahon orqali mening so'zlarimni eshitayotgan tadbirkorlar o'ylaymanki, hammadan ko'ra yaxshi tushunadi va tadbirkorlarga bu joy yoqsa kerak menimcha. Rahmat. Soliq kodeksi normalarini har bir soliq xodimi, tadbirkorlar va soliq to'lovchilar puxta o'zlashtirishi, buning uchun ularning muntazam ravishda o'qitishimiz zarur. Soliq xizmati xodimlari dunyoqarashini tubdan o'zgartirish va malakali kadrlarni tayyorlash maqsadida Davlat soliq qo'mitasi qoshida yangi fiskal institutini tashkil etishni taklif qilaman. Ma'lumaman, bu juda kerak narsa. Bu jarayonga katta tajribaga ega nufuzli xorijiy ekspertlarni jalb qilishimiz zarur. Nimaga desangiz, mana bizda soliq akademiyasi bor. Lekin men savol beraman. Soliq akademiyasida kim dars beradi? Qaysi akademik dars beradi? Bu soliq tizimini kim tushunadi? Hozirgi zamon o'zgarishi bilan soliq soat bayin o'zgaryapti. Dunyoda raqobat bardosh bo'lish uchun tadbirkorlar tadbirkorga soliq yukini kamaytirish, tannarxini kamaytirish bu eng katta pravart maqsad. Lekin ming afsus, agar shu fiskal institutni tashkil qilib ekspertlar biz bu bilan ochiq gap juda ko'pdan beri shug'ullanyapmiz. Shuning uchun biz hozir ko'p qarorlarimiz ham tayyor, joylarimiz ham tayyor. Ancha ekspertlarni ham biz rozi qilganmiz olib kelishga. Agar shu institutni joriy qilsak, men o'ylayman 3-4 yilda bizni yosh soliqchilarimiz va shu sohaga mas'ul odamlarimiz umuman bilimi, dunyoqarashi, ertangi kunga ishonchi va eng katta masala raqobatbardosh bo'ladi kadrlarimiz. Shu bilan birga tadbirkorlarning ko'p qiynayotgan soha litsenziyalash va ruxsatnomalar berish tartiblarini jiddiy o'zgartiramiz. Ochiq aytish kerak, mavjud 280 ga yaqin litsenziya va ruxsatnomalar orasida faoliyat turlari hisobini yuritish, mablag' undirish yoki shunchaki nazorat qilish uchun joriy qilinganlari ham juda ko'p. Bu esa tadbirkorlarning haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Shu sababli Adliya vazirligi, Savdo sanoat palatasi, Business Ombudsman 2020 yil 1 martga qadar litsenziya va ruxsatnomalar berish asoslarini tubdan qayta ko'rib chiqib, mana shu masalalarga e'tibor beringlar. Ularni sonini kamida 2 barobar, bo'lmasa 3 barobarga qisqartirish bo'yicha aniq taklif kiritsin. Shuningdek, kichik va o'rta biznes to'g'risidagi qonun loyihasini ishlab chiqishimiz zarur. Unda kichik va o'rta biznes mezonlari hamda bu sohaga soha vakillarini rag'batlantirish mexanizmlarini nazarda tutilishi kerak. Bu yil har bir hududda tadbirkorlarga yer uchastkalariga oid ma'lumotlarni
ochiq va haqqoniy yetkazish bo'yicha yangi tizim joriy etamiz. Unga ko'ra tadbirkorning faoliyat yuritish uchun zarur bo'lgan bo'sh yer maydonlari, bino va inshootlar ularning qiymati va shartlarini haqida to'liq xaritani istalgan vaqt va istalgan hududda onlayn tarzda olish imkoniyati yaratiladi. Xabaringiz bor, bundan 2 yil oldin korxonalarning moliyaviy xo'jalik faoliyatini tekshirishga nisbatan e'lon qilingan moratoriya muddati tugadi. Lekin bu yana eski usulda yoppasiga tekshirishlarni boshlab yuborish mumkin degani emas. Ko'plar kutib o'tiribdi buni. Lekin undaqa bo'lmaydi. Kimgadir bu yoqadimi yo yoqmaydimi? Biz bunga hech qachon yo'l qoldirmaymiz. Mana shu 2 yilda biz mana shu tadbirkorlarni tekshirmasdan ularga sal yengillik yaratdik. Lekin mana shu biz bu moratoriya tugadi, lekin endi oldingidek yoppasiga hamma yer tekshirish mumkin bo'lmaydi. Biz buni juda katta yo'l qo'ymaymiz ham, nazorat boshqacha bo'ladi. Barcha nazorat idoralari rahbarlari shuni quloqiga yaxshilab quyib olsinki, oldingidek bo'lmaydi endi. 2020 yil 1 choragida ilg'or tajribalar asosida barcha darajadagi nazorat qiluvchi idoralarda yangi zamonaviy tizim joriy etilish shart. Bu orqali har bir korxona va tadbirkor bo'yicha alohida ishlab, ularning qonuniy faoliyat yuritishini ta'minlash, tekshirishni esa so'nggi favqulodda chora sifatida adolatli o'tkazish kerak. Mana shu masalani biz hamma nazorat organlariga qo'ydik. Shu tizim bo'ladi, keyin ruxsatni beramiz. Ungacha ruxsat bo'lmaydi. Shuning uchun hamma tadbirkorlar bilish kerak. Biz sizlarni qo'llab-quvvatlash uchun hamma chora-tadbirlarni qilyapmiz. Mazkur masalalar yuzasidan nazorat idoralarining rahbarlari parlament oldida har chorakda shaxsan o'zlari hisobot berib boradi. Bankrotlik borasidagi hozirgi tartib tamoyillar korxonalarni tugatish va mol-mulkdan tushgan mablag'lar hisobidan qarzlarni qoplashni nazarda tutadi. Shuning uchun so'nggi 3 yilda atigi 3tagina korxonada sanatsiya qo'llangan xolos. Endi bunday qoidadan butunlay voz kechib, to'lovga qobiliyatsiz korxonalarning eng ilg'or xorijiy tajribalar asosida sog'lomlashtirish bo'yicha yangi tizim joriy etamiz. Tadbirkorlar huquqlarini ta'minlashda Oliy Majlisning ikkala palatasi ham ta'sirchan parlament nazoratini yo'lga qo'yishi zarur. Tadbirkorlik sohasida ijtimoiy xavfi katta bo'lmagan ayrim jinoyat turlarini jinoyat toifasidan chaqirish siyosatini ishchil davom ettirishimiz lozim. Jumladan soxta tadbirkorlik, raqobatchini obro'sini tushirish kabi qilmishlar uchun jinoiy javobgarlik bekor qilinadi. Shuningdek, boshqona qonun hujjatlarini buzish jinoyatini birinchi marta sodir etgan, lekin to'lovlarni to'lagan shaxslarni jinoiy javobgarlikdan ozod qilish kerak. Yana bitta masala, bu juda katta bizda avj olib ketgan, ayniqsa prokuratura tergovchilar mana shu yuridik shaxs bo'lgan tadbirkorlik subyekti a'zolariga jinoiy uyushma degan ayblov qo'yib, ularga og'ir jazo tayinlash kabi allaqachon umri o'tib bo'lgan tartiblarni bekor qilish vaqti keldi. O'tirgan rahmat. Yuristlar o'tiribdi. Eng katta tadbirkorga mana shu jinoiy uyushma deb qo'yadi-da, katta-katta sroklar beradi. Bo'ldi, hech kim uni nima qilgan, u qanday qilgan, jinoiy uyushma. Hamma ketadi. Shuning uchun bu vaqt soati keldi. Buning oqibatida yuzlab tadbirkorlar qancha-qancha aziyat chekib, moddiy zarar ko'rayotganlari inobatga olsak, bu o'zgarishlarni qanday katta ahamiyatga ega ekanini yaqqol ayon bo'ladi.
Oliy sud, Bosh prokuratura, biznes ombudsman, savdo sanoat palatasi, Adliya vazirligi 20 yil 1 aprelgacha ana shu masalalar bo'yicha tegishli qonun loyihalarini puxta ishlab chiqishi lozim. 7-dan iqtisodiyotimiz rivojini, aholi bandligi va daromadlarini o'sishini ta'minlaydigan eng muhim sohalardan biri bo'lgan qishloq xo'jaligini strategik yondashuvlar asosida taraqqiy ettirishimiz zarur. Tarmoqdagi hozirgi o'sish sur'atlari bizni mutlaqo qoniqtirmaydi. Bu borada bozor mexanizmlarini keng joriy qilib, fermer va dehqonlar manfaatdorligini oshirmas ekan biz kutgan sezilarli o'zgarishlar bo'lmaydi. Shu bois paxta va g'alla yetishtirishga davlat buyurtmasini bekor qilib, ushbu rahmat. Paxta va g'alla yetishtirishga davlat buyurtmasi bekor qilib, ushbu mahsulotlarni bozor tamoyillari asosida xarid qilish tizimiga bosqichma-bosqich o'tamiz. Agar bu yo'ldan bormasak, fermer va dehqonlarimizga mahsulot yetishtirishda erkinlik bo'lmaydi. Ular o'zi kutganday manfaat ko'rmaydi. Eng asosisi, hokimlarning esa ish uslubi mutlaqo o'zgarmaydi. Hammaga qarsak cholayapsizlar, yoqadi, lekin bu yerda ham studiyada ham hokimlar o'tiribdi. Ularga juda yoqmaydi-da bu masala. Qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasini isloq qilib, agrar sohasining boshqa tarmoqlariga ham arzon kreditlar ajratish yo'lga qo'yiladi. Bu nimadan endi? Faqat g'alla paxtaga kredit berardi. Boshqa hech qaysi meva sabzavotchilik, chorvachilik, pillachilik, asalarachilik, boshqa birontaga biz davlatdan ko'mak bo'lmas. Endi mana hozir yangi tizim bo'yicha mutlaqo boshqa tizim bo'ladi. Hamma sohaga arzon kreditlar ajratish yo'lga qo'yiladi. Kelgusida Qishloq xo'jaligi vazirligi soha korxonalariga ko'rsatma berish, resurslarni taqsimlash, rejani belgilash kabi eski ish uslublardan mutlaqo voz kechishi vaqt soati keldi. Buning o'rniga vazirlik servis tashkilotiga aylanish, xususiy agrosanoat tashkilotlariga yer holatini aniqlash, ekin turlari va urug'ni to'g'ri tanlash, zararkunandalarga qarshi kurashish, moliyaviy ko'maklashish, mahsulot bozorini topish bo'yicha xizmat ko'rsatishi kerak. Agrar tarmoqda fermerlik harakatini qo'llab-quvvatlash bilan birga paxta va g'alla yetishtirishni klaster shakliga bosqichma-bosqich o'tkazish bo'yicha izlanishlarimizni davom ettiramiz. Meva sabzavot, sholichilik, chorvachilik, ipakchilikning kabi boshqa tarmoqlarda ham bugungi kun talabiga javob beradigan klasterlarni tashkil etish ishlarini davom ettiramiz. Bu yil 2 milliard dollarlik, keyingi 5-7 yilda esa 3-4 barobar ko'p meva sabzavot mahsulotlarini eksport qilish uchun mahsulot yetishtirishning keskin ko'paytirish choralari ko'rishimiz zarur. Parlamentimiz ushbu islohotlarimizning huquqiy asosi bo'lgan kooperatsiya va klaster to'g'risidagi yangi qonunni tezroq qabul qilsa, ushbu katta reja va niyatlarimizga mos ish bo'lar edi. Bu yil meva sabzavotchilik, uzumchilik, urug'chilik, chorvachilik, agrologistika rivojlantirish, suvni tejaydigan texnologiyalarni keng joriy etish, ilmiy tadqiqot ishlarini, soha uchun malakali kadrlarni tayyorlashga 3 trilliondan ko'p sum mablag' yo'naltiramiz. Chorvachilik, qarakolchilik, baliqchilik, parandachilik kabi sohalarning naslchilikka alohida e'tibor qaratilib, uni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashning yangi mexanizmlari tatbiq etiladi. 2020 yilda 44 ming gektar yoki o'tgan yilga nisbatan qariyb 4 barobar ko'p miqdorda suv tejaydigan texnologiyalarni joriy etamiz.
Bunun için devlet bütçesinden 300 milyar sum subsidiya ajratiladi. Shuningdek, suv xo'jaligi obyektlarining boshqarish jarayonini, suv nazorat qilish va uning hisobini yuritish tizimini avtomatlashtirish zarur. Ushbu masalalar suv xo'jaligining rivojlantirish konsepsiyasida o'z aksini topish kerak. Vazirlar Mahkamasi joriy yil 1 aprelga qadar ana shu konsepsiya loyihasini tasdiqlash uchun kiritsin. 8-dan turizmni iqtisodiyotning strategik tarmog'iga aylantirish biz uchun ustuvor vazifa bo'lib qoladi. Hukumat oldidagi eng muhim vazifalardan biri joriy yilda yurtimizga keladigan turistlar sonini 7,5 millionga yetkazishdan iborat. Ma'lumki, qator nufuzli xorijiy ommaviy axborot vositalari 2020 yilda O'zbekistonning sayohatga albatta borish tavsiya etilgan mamlakatlar qatoriga kiritdi. Biz bunday imkoniyatdan unumli foydalanishimiz kerak. Sohas katta salohiyatga ega bo'lgan ziyorat va tibbiyot turizmining ham jadal rivojlantirishimiz zarur. Yurtimizda 8200dan ziyod madaniy meros obyekti mavjud bo'lib, turizm marshrutlariga ularning atiga 500 tasi kiritilgan. Hukumat 3 oy muddatda ziyorat va an'anaviy turizmni rivojlantirish mumkin bo'lgan marshrutlardagi obyektlar sonini 800 taga yetkazish bo'yicha chora-tadbirlarni belgilasin. Yana bir vazifa UNESCO'ning umumjahon moddiy madaniy merosi va nomoddiy madaniy merosi ro'yxatiga O'zbekistondagi yangi obyektlarni kiritishni jaddallashtirish lozim. Joriy yilda yangi zamonaviy mehmonxonalarni qurishga davlat byudjetidan 200 milliard so'm subsidiya ajratib, turizm infratuzilmasini jadal rivojlantirishimiz zarur. 9-dan urbanizatsiya jarayonlarini jadallashtirgan holda hududlarning kompleks rivojlantirish, aholi uchun munosib turmush sharoitini yaratish kerak. Ana shu ishlar doirasida 7 yirik shahar Andijon, Buxoro, Samarqand, Qarshi, Farg'ona, Namangan, Nukusga tutash bo'lgan 12 yo'ldosh shaharcha tanlab olinib, ularning rivojlantirish yuzasidan kompleks chora-tadbirlar ishlab chiqiladi. Shunga bog'liq yana bir masala. Asosiy ishchi kuchi yashaydigan, mana shuni sizlarga alohida tushuntirmoqchiman, nima to'g'risi gap ketyapti. Asosiy ishchi kuchi yashaydigan va ish o'rinlari yaratilayotgan hududlarimiz o'rtasida juda katta tafovut mavjud. Buning yechimi ichki migratsiyani erkinlashtirishdir. Shu bois parlament va hukumat 2020 yil 1 aprelga qadar propiska tizimini isloq qilish bo'yicha xalqaro tajribani o'rganib, aniq takliflarni ishlab chiqishi lozim. Rahmat, bu qarsaklar bu masalani qanday qiyinligini hammamiz bilamiz. 30 yil biz o'zimizni, fuqarolarimizni o'zimizni oyog'iga kishan qilib bu masalani hal qilmaganimiz bu ham to'g'ri, lekin bu masalalarni amalga oshimiz bu ham adolatli. Agar ular bemalol O'zbekiston Respublikasini qayerda propiskaga o'taman desa, xohlagan joyida o'tib, xohlagan joyida ishlash imkoniyatini qonuniy yaratmasakan biz u gap bilan ishlar amalga oshirilmaydi. Uy joy qurilishiga xususiy sektorni faol jalb qilmasdan turib, aholining uy joyga bo'lgan talabini to'liq ta'minlash mumkin emas. Shu sababli yangi ipoteka tizimi joriy etilmoqda. Bu borada viloyatlardagi shaharlar va Toshkent shahrida 18 mingga yaqin hamda qishloqlarda 4 mingga yaqin uy joy xususiy sektor tomonidan quriladi. Davlat banklar o'rtasida sog'lom raqobatning ta'minlash maqsadida ularga qariyb 4 trillion so'm mablag'ni auksionlar orqali ajratadi.
pulni ham auksion orqali beramiz. Qaysi qurilish tashkiloti arzon sifat muddatini ta'minlab odamlarga ma'qul bo'lsa, o'shalar auksion orqali o'zlari yutib olsin. Xohlagan odamga u 4 trillionni moliyada o'tirgan bankdagi o'tirgan odamlar berish zamoni u korrupsiya illati yo'q qilish faqat bitta auksion orqali mana shu tizimni yo'q qilishimiz mumkin. Kam ta'minlangan aholini qo'llab-quvvatlash maqsadida mana shu narsaga ham e'tiborni qaratsalaring, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Kam ta'minlangan aholini qo'llab-quvvatlash maqsadida shaharlarda 16 ming oilaga uy-joy olishga boshlang'ich badal va kredit foizini qoplashga byudjetdan 1 trillion so'm subsidiya ajratiladi. Rahmat. Men bitta yuragimdagi bir niyatimni sizlarga aytmoqchiman. Mening eng katta niyatim mana shuki, nimaga desangiz, hammamiz ham bu yerda o'tirganlar o'z paytida uy olish bo'yicha, propiskaga o'tish bo'yicha mana hozir 50 ga 60 ga kirgan mana shu oqsoqollarimiz, o'rta yoshdagilar, oqsoqollarimiz hayotida eng qiynalgan narsa, agar ayniqsa Toshkentga kelib yoki katta shaharlarga kelib ishlayman deganlarga uy bilan propiska yo'q edi umuman. Shuning uchun mening eng katta niyatim shuki, vatanimiz ichra har bir inson o'zining kichik vatanga, uy joyiga ega bo'lsa, bizdan xalqimiz ham, yaratgan ham rozi bo'ladi. Rahmat. Hurmatli majlis ishtirokchilari, oxirgi 3 yilda inson manfaatlari hamma narsadan ustun degan tamoyil asosida xalqimiz hayotini tubdan yaxshilash bo'yicha olib borayotgan keng ko'lamli ijtimoiy islohotlarni davom ettiramiz. Buning uchun birinchidan aholi farovonligini yaxshilash va uning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish biz uchun bosh vazifalardan biri bo'lib qoladi. Hududlarda, ayniqsa qishloqlarda aholining aksariyat qismi yetarli daromad manbayiga ega emasligi hech kimga sir emas. Buni endi yashirib yurishga haqqimiz yo'q. Endi ochiqcha aytishimiz kerak. Ana shu hurmatli deputatlar ham, parlament a'zolari ham, senatorlar ham shuni bilish kerak. Har qanday mamlakatda bo'lgani kabi bizda ham kam ta'minlangan aholi qatlamlari mavjud. Turli hisob kitoblarga ko'ra ular taxminan 12-15% ni tashkil etadi. Bu yerda gap kichkina raqamlar emas. Mana sizlarga aniq raqamlarda aytaman. Balki 4-5 million aholimiz vakillari haqida ketyapti. Bu juda katta raqam. Agar biz hamma harakatlarimizni mana shu yetarli daromad manbayiga ega bo'lmagan 4-5 million hokimlar, vazirlar, bosh ijro organi deputatlar mana shu masalaga agar alohida e'tibor bermasak, ko'p narsalarda ko'zboyamachilik, balamparvoz gaplar bu narsalar qolib ketyapti. 12-15% aholimiz yetarli daromad manbayiga ega emas. Ba'zi odamlar ijtimoiy nafaqa va moddiy yordam pulini to'lash yoki ular miqdorini oshirish orqali ushbu muammoni hal qilish mumkin deb o'ylaydi. Bu bir tomonlama yondashuv bo'lib, muammoni to'la yechish imkonini bermaydi. Kambag'alchilikning kamaytirish bu aholida tadbirkorlik ruhini uyg'otish. Insonning ichki kuch quvvati va salohiyatini to'la ro'yobga chiqarish. Mana shu hokimlar, vazirlar, mana studiyada o'tirgan hamma mutasaddilar bilish kerak. Biz birinchi marta mana shu narsani ochiq kambag'alchiligimiz 12-15% aholimiz hali daromadi ancha past. Shuning uchun inson ichki quvvatini va salohiyatini to'la ro'yobga chiqarish, yangi ish o'rinlari yaratish bo'yicha kompleks iqtisodiy va ijtimoiy siyosatni amalga oshirishimiz kerak. Shuning uchun Jahon banki, Birlashgan Millatlar Tashkilotining rivojlangan dasturi va boshqa xalqaro tashkilotlar bilan birga kambag'alchilikning kamaytirish dasturini birinchi marta ishlab chiqishni taklif qilaman. Bunda xalqaro me'yorlar asosida
chuqur o'rganishlar o'tkazib, kambag'allik tushunchasi, uning aniqlash mezonlari va baholash uslublarini qamrab olgan yangi metodologiya yaratish lozim. Shuningdek, Farg'ona vodiysining 22 ta qishloq tumanlarida biz bu masala bo'yicha shaxsan o'zim 1,5 yildan beri shug'ullanib, mana shu Jahon banki, boshqa bankat butun ekspertlar bilan gaplashyapmizki, shu vaqtgacha bu gapni biz bilardik, lekin mana shu ochiq aytmagandik, nimaga desangiz, zaminimiz yo'q edi. Bu bilan taklifimiz ham yo'q edi. Shuning uchun mana Farg'ona vodiysida 22 ta qishloq tumanlarida aholida zamonaviy ishbilarmonlik va biznes ko'nikmalarini shakllantirish bo'yicha boshlangan ijobiy tajribani barcha hududlarda bosqichma-bosqich joriy etishimiz kerak. Bu nimadan dalolat? Biz o'tgan yili Farg'ona viloyati 22 ta rayonga kooperatsiya nuqtai nazaridan rayonni ichiga juda tayiga tushib 200 million dollar pulimizni berdik. Har bir bank tarqali nima bilan shug'ullanishi mumkin? Bergan pulimizni endi tarqatib emas, ish uslubini o'rgatib, odamlarni shu kambag'al qatlamimizni, daromadi kam qatlamini, dunyo qarashini o'zgartirib, shu bilan birga unga mos, unga xos nimani talab qilsa, shunga kredit, uskuna olishga berish tajribasi odamlar ayniqsa mana shu Farg'ona viloyatida ana shu xalqimiz juda yaxshi qabul qilyapti. Biz shu ishni albatta boshqa hududlar, mana boshqa men yaqinda topshiriq berdim, boshqa hudud rahbarlari ham borib o'rgandi. Bu juda bizning sharoitimizga ma'qul masala. Shuning uchun boshqa hududlar ham bugun mana hokimlar joylarda rayon, shahar rahbarlar o'tiribdi. Mana shu masala tizim bor, pul bor, men keyinroq aytaman. Endi buni amalga oshirishimiz kerak, odamlar bilan gaplashishimiz kerak. Faqat pul tarqatib berish bilan hech bola bo'lmaydi. Unga ish uslublarini yana bir marta aytaman, biznes ko'nikmalarini shakllantirish bo'yicha dunyo qarashini o'zgartirishimiz kerak. Ana shunda har bir odam o'zini o'zin boqish, o'ziga imkon yaratish tuyg'usini shakllantirishimiz kerak. Bu juda og'ir, qiyin, juda mushkul, lekin yakka yagona to'g'ri yo'limiz shu. Joylardagi ijtimoiy muammolarni hal etishga oid tadbirkorlik tashabbuslarini, ayniqsa yoshlar va ayollar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlashga ustuvor ahamiyat berishimiz zarur. Ushbu maqsadda aholi va tadbirkorlarga mikromoliya xizmatlari va moliyaviy resurslarga davlat xaridlariga keng yo'l ochib beriladi. Bunday choralar orqali odamlarimizda tadbirkor bo'lishga ehtiyoj va ishonch ortadi, ular ko'proq daromad olishga intiladi. Shu bilan birga hamma ham tadbirkor bo'la olmaydi. Bu ham haqiqat, bu ham adolat. Shu sababli bunday odamlar bilan tizimli ishlab, ularning kasbga qayta tayyorlash orqali munosib ish joyi bilan ta'minlashimiz lozim. Ushbu maqsadlar uchun 700 million dollar mablag' jalb qilinadi. Mana shu faqat kambag'allikni oldini olish uchun. Biz yangi ish o'rinlarini yaratadigan tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashimiz ta'bir joiz bo'lsa, men bu gapni bir necha marta qaytarganman. Ta'bir joiz bo'lsa, har bir tadbirkorni yelkamizda ko'tarishimiz zarur. Mana shuni biz 1 yilda davomida mana murojaatnomalar qabul qildik, tadbirkorlarga sharoitlar yaratyapmiz. Konsepsiyamizda, soliq konsepsiyamizda ham bu alohida o'z o'rnini topgan. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha endi xohish emas, istak emas, amaliy amal. Agar amalda agar shuni ijro etmasak, mahalliy byudjetni daromadlari bo'lmaydi. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlanmaymiz. Endi kabinetda o'tirayotgan zamon tugadi desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Vazirlar Mahkamasiga 2 oy muddatda ijtimoiy tadbirkorlik asoslari va uni rag'batlantirish choralari to'g'risidagi tegishli qonun loyihasini ishlab chiqish topshiriladi. Shuningdek, hukumat joriy yilda davlat dasturlari doirasida hamda tadbirkorlikning rivojlantirish orqali 500 mingta yangi ish o'rinlarini yaratish ta'minlash zarur. Alohida ta'kidlamoqchiman. Har bir tarmoq
soha, viloyat va tumanda yaratilgan tadbirkorlik subyektlari va yangi ish o'rinlari shu hududlar rahbarlari faoliyatini baholashda eng asosiy mezon bo'ladi. Mana shuni hamma rahbarlar bilsin. Yana bir marta tadbirkorlik ish joylari. Agar mana shu 4-5 million odamlarimizga ko'mak bugun bo'lmasak ertaga kech bo'ladi. Yana bir marta aytaman, biz juda katta bu banklardan berayotgan pulimizdan tashqari bu 700 million dollar. Farg'ona viloyatiga bergan 200 milliondan tashqari bu pullar. Lekin biz alohida banklarimizga ham juda katta resurs beryapmizki, ular biladi, rejasi bor. Shuning uchun viloyat hokimlari qo'llariga qalam olib, har bir hudud bo'yicha o'zlaring egalik qilib qilsalaring, yil shiddat bilan tez o'tayapti. Kelgusi yil murojaatnomagacha aniq shu 4 million, 5 millionni qanchasini kamaytiramiz degan savol hammamizni bugun qiynash kerak. Yil davomida byudjet tizimining xodimlarining ish haqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar miqdori inflyatsiyadan yuqori miqdorda oshiriladi. Ijtimoiy nafaqa to'lashning mukammal tizimi joriy etish, jumladan kam ta'minlangan oilalarga ko'mak ko'rsatish qamrovini kengaytirish, byudjet mablag'lari maqsadli sarflanishini ta'minlash zarur. Shuningdek, nafaqa tayinlashdagi mezonlarni qayta ko'rib chiqish va uni belgilashda ochiq va adolatli tizimning yaratish. Bu borada mahallaning ishtirokini tanqidiy qayta ko'rish lozim. Bu yerda ham ko'p gaplar bor. Menga tushayotgan xatlarda juda katta adolat buzilishi, korrupsiya borligi bu ham haqiqat. Shuning uchun biz mana mahalla tizimini mutlaqo boshqacha ko'rib chiqamiz. Mana rahbarlarini o'zgartirdik. Mana shu mahalla bilan yoshlar bilan biz mahalla bilan mana shu uchastka o'ylarni mana shu tizimini ham o'zgartiramiz. Dunyo qarashini ham umuman mana katta tayyorgarlik qilyapmiz. Mahallada ikkita omil: tinchlik va obodonlashtirish. Obod mahalla, tinch mahalla. Ikkita mezon bo'lish kerak. Mahalla raisiga ham, uchastka voyiga ham. Nimaga desangiz, boshqa mezon yo'q. Bu mahalla ham majlis boshlig bilan avora, uchastka voy ham hisobot boshlig bilan avora. Endi yangi qaror tayyorgarlik qilyapmiz, yangi tizim tayyorgarlik qilyapmiz. Yana bir marta hammamiz bilishimiz kerak. Mahallada ikkita mezon: tinch mahalla, xavfsiz mahalla, obod mahalla. Ana shu mezon bo'yicha mutlaqo boshqa qarorlar, boshqa tartiblar, boshqa yo'nalishlar, boshqa tashkiliy institutsional ishlar amalga oshirilar. Nimaga desangiz, odamlar tinchlik mahallani juda ehtiyoji baland. Mahalla raisi ham, uchastkovoy ham bilishi shart. Qaysi xonadonda, qaysi joyda jinoyat kechasi bo'ladi, kunduzi bo'ladi, omillari nima? Agar ikkita shaxs mahalla raisi bilan uchastkovoy bilmasa, ular ishlashi haqqi yo'q. Bilishi uchun hamma imkoniyatlar biz yaratib beramiz. Shularni inobatga olib, albatta mana shu fuqarolarimiz pensiyasiga chiqish uchun mana shu bitta pensiyaga chiqish uchun 100 ta dokument kerak. Lekin biz bunga tayyorgarlik qildik. Fuqarolarimiz pensiyaga chiqish uchun faqat pasporti bilan murojaat qilishi kifoya bo'ladigan tizim yaratiladi. Buning uchun birinchi navbatda davlat arxivi tizimini elektron shaklga o'tkazishimiz kerak. Joriy yilda keksalar, jumladan yolg'iz keksalar bilan ishlash, ularning ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha yaxlit va ta'sirchan tizim yaratishimiz zarur. Ular uchun ajratilayotgan ijtimoiy to'lovlar miqdori ham qayta ko'rib chiqilishi kerak. Mehribonlik uylarida mana shu masalaga ham alohida biz ham mablag' ham qaror tayinlayapmiz. Mehribonlik uylarida tarbiyalangan yoshlarning ijtimoiy moslashuvi, xususan ularni ish bilan ta'minlash, kelajakda uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha alohida dastur ishlab chiqishimiz zarur. Mehribonlik uyidan keyin tugagandan keyin u qayerga boradi? Qaysi o'qishda o'qiydi? Kim uni nazorat qiladi? Uni ota-onasi yo'q. Kim unga uy-joy beradi degan savolga qonuniy javob bugun yo'q. Ana shu javoblarni amalga oshirish uchun biz qarorlar tayyorgarlik qilyapmiz. Chunki mana shunday farzandlarimiz ularning g'amxo'ri, mehriboni
ortidagi suyanchi davlat va jamiyat ekanini doimo qalbidan his qilib turishi shart. Nogironlik dafn marosimi, boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha nafaqalar ish paytida mayib bo'lgan uchun to'lov puli kabi to'lovlarni qayta ko'rib chiqib, ijtimoiy sug'urta to'g'risidagi qonunning ishlab chiqishimiz zarur. Vazirlar Mahkamasi 2 oy muddatda aholining ijtimoiy himoya qilish konsepsiyasini ishlab chiqishi, yuqorida qayd etilgan yo'nalishlar bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilashi lozim. Ikkinchidan, sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirish, tibbiy xizmat sifatini oshirish bo'yicha islohotlarimizni ham qat'iyat bilan davom ettiramiz. Shifokorlarning jamiyatimizdagi o'rni va maqomini kuchaytirish. Mana shunga alohida e'tibor berishimiz kerak. Shifokorlarni ham xuddi o'qituvchiga o'xshab obro'yini ko'tarishimiz kerak. Ularga e'tiborni ko'tartirishimiz kerak. Mana ko'p ijtimoiy tarmoqlarda odamlarimiz shifokorlarga nisbatan yomon, bizni illatga mansub emas ishlar qilinyapti. U mumkin emas bizni jamiyatimizda. Shuning uchun mana shifokorlarning jamiyatimizdagi o'rnini, maqomini kuchaytirish, ularga nisbatan xalqimiz hurmatini oshirish, munosib mehnat sharoiti yaratish va daromadini ko'paytirish bo'yicha amaliy chora-tadbirlar ko'rishimiz lozim. Davlat tibbiyot tashkilotlari va aholining dori vositalari, tibbiyot buyumlari bilan ta'minlashga o'tgan yilga nisbatan 1.3 barobar ko'p yoki qarayib 1.5 trillion sum ajratiladi. 281 tibbiyot muassasasi qurish va ta'mirlashga byudjetdan 1.1 trillion sum sarflanadi. Shuningdek, 17 ixtisoslashgan ilmiy amaliy tibbiyot muassasasini boshqarishda zamonaviy menejmentini joriy etish, davlat xususiy sheriklik asosida xususiy tibbiyotni yanada rivojlantirish, sog'lom raqobatning kuchaytirish, birinchi navbatda ixtisoslashgan tibbiyot markazlariga xorijiy investorlarni jalb etish choralarini ko'rish vaqt soati keldi. Gematologik va virusologik yordam sifatini oshirish, bu turdagi davolash qiyin bo'lgan bemorlarga tibbiy xizmat ko'rsatishni tubdan isloq qilish vaqti keldi. Qon va virusli kasalliklarni barvaqt aniqlash, davolash uchun malakali gematolog, virusolog va immunolog tayyorlash, dori darmon va tibbiyot texnikasi uchun mablag'larni ko'paytirishimiz zarur. Ixtisoslashgan markazlar va ularning filiallarida, shuningdek Toshkent shahridagi tibbiyot muassasalarida shu yil elektron tibbiy kartalarini joriy etish lozim. Sog'liqni saqlash sohasini moliyalashtirish tubdan isloq qilish maqsadida bu yil majburiy tibbiy sug'urtaga oid qonunlarni qabul qilish va uning amalga oshirish bo'yicha barcha tashkiliy choralarni ishlab chiqishimiz lozim. Ushbu tizim joriy yilda Sirdaryo viloyatida tajriba sifatida boshlanadi. Dori vositalari harakatining nazorat qilish, kontrafakt mahsulotlar va xizmatlar aniqlashga chek qo'yish va dorilarning real narxlarini onlayn tartibida kuzatib borish tizimini yana yaratish ham dolzarb vazifalardan biri. Uchinchidan, biz bu yil xotin-qizlar va yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasida ishlarni yangi pog'onaga ko'taramiz. 2020 yil 5.5 ming nafar xotin-qizlarning kichik biznes loyihalariga 100 milliard so'm miqdorida imtiyozli kredit beriladi. Buning uchun banklarga davlat byudjetidan resurs ajratamiz. Bundan tashqari 1576 nafar xotin-qizlarga yangi uy-joylarga ega bo'lishi uchun byudjet hisobidan boshlang'ich badal to'lab beriladi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj opa-singillarimiz xotin-qizlar tadbirkorlik markazlarida 5 ta muhim tashabbus doirasida qisqa o'quv kurslariga o'qitish tashkil etiladi. Mamlakatimizdagi tub o'zgarishlar yoshlarga oid davlat siyosatini yanada rivojlantirishning kun tartibiga ko'ndalang qo'yyapti. Buni hammamiz ko'rib turibmiz. Yoshlar bilan ishlash samaradorligini baholash bo'yicha yagona ko'rsatkichlar ishlab chiqish, yoshlar siyosatini baholash
milliy indeksini joriy etishimiz kerak. O'zbekiston yoshlar ittifoqi O'zbekiston yoshlari 2025 konsepsiyasini ishlab chiqish, unda ma'naviy va jismoniy barkamol avlodning voyaga yetkazishning amaliy chora-tadbirlari belgilanishi zarur. Jamiyatimizda tinchlik va osoyishtalikning ta'minlashda hech kim chetda turmasligi, o'z bolangizni, o'z uyingizni, o'z vataningizni ko'z qorachig'iday asrang degan shior odamlarimiz qalbidan chuqur joy olishi zarur. Jamiyatimizda aholi, ayniqsa yosh yigit va qizlarimizning ma'naviy va ma'rifiy saviyasini doimiy yuksaltirish birinchi darajali ahamiyatga ega. Shu bois milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari degan dasturiy g'oya asosida yoshlarning ona yurtga sadoqat ruhini tarbiyalash, ularda tashabbuskorlik, fidoilik, axloqiy fazilatlarning shakllantirish o'ta sharafli vazifadir. Yoshlar bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasidan boshlangan yangi tashabbusimizni butun mamlakatimiz bo'yicha amalga oshiramiz. Men viloyat rahbarlarini, joylardagi barcha jamoatchilikning ushbu masalaga juda jiddiy e'tibor berishiga chaqiraman. Nimaga desangiz, bu eng muhim masalalarimiz. Mana biz Qoraqalpog'istonda tahlil qildik, boshqa joylarda tahlil qilyapmiz. Yoshlarga ko'p gapirdik, yoshlarni tarbiyalash, yoshlarga e'tibor qilish, lekin aniq-aniq masalalar yo'q edi va mana bugun Qoraqalpog'istonda, misol uchun mana Qoraqalpog'istonda qancha uyushmagan yoshlarimiz bor. Bularga nima qilish kerak? Qachon ishga joylashtirish kerak? Qancha mablag' kerak? Qancha mablag' kerak? Bu mablag'larni qaysi soha bo'yicha yo'naltirish kerak? Misol uchun Andijonda 43 mingta uyushmagan aholi bor. Bularni qanday qilish kerak? Nimalarga e'tibor qilishimiz kerak? Bu e'tiborni bugun qaysi sohaga, uni qayerga ishga joylashtirish kerak? Kimni o'qishga joylashtirish kerak va hokazo, bundaqa rejalar yo'q. Shuning uchun mana shu joylardagi hokimlar, biz mana bu yil katta reja oldik. Mana shu yoshlar bilan shug'ullanish bo'yicha mutlaqo boshqacha, mana shu yana takror aytaman, Qoraqalpog'istonda o'zlaring ko'ryapsizlar, u yoshlardagi bo'lgan jo'shqinlik, tashabbuskorlik, kechirasizlar, talabchanlik oshganiga o'zimiz guvoh bo'lib hayron qolyapmiz. Manda shu ma'lumotlar bor, ular qanday kechirasiz, o'zlari IT parklar quramiz deyapti, qanday proyektlar berayapti. Sizlar bizga ko'mak bo'linglar, ko'p yordam bermanglar, salgina yordam berib, ko'mak berib, bizga salgina yo'l ko'rsatinglar, biz o'zimiz yo'limiz topamiz deb aytayapti. Ana shu yo'lida hammamiz mana shu yoshlarimizga kamarbasta bo'lishimiz kerak. Rahmat. To'rtinchidan, aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng qaror toptirish kerak. Bu borada hududlarda aholi, ayniqsa yoshlarimiz uchun yangi ommaviy sport obyektlarini qurishimiz zarur. Bu yilda o'zida 269 ta futbol, voleybol, basketbol va badminton maydonlari, 178 ta boks, kurash, fitness va gimnastika sport zallari, 32 ta tennis korti qurish bo'yicha salkam 500 milliard so'mlik loyihalar amalga oshiriladi. Ochiq aytsam, bu masala bo'yicha bu 50 million dollarlik, lekin bizda hozir shu soha bo'yicha 200 million dollarimiz bor, lekin loyiha yo'q. Agar yana bu 200 millionni tarqatib yuborsak hozir, yana o'sha eski tos eski hammom bo'ladi. Shuning uchun men shunday taklif bilan chiqyapmanki, mana shu bu mana shu 269 ta deganimiz, 178 ta, 32 ta deganimiz loyihasi bor, joyi bor aniq. Qaysidir viloyat hokimlari, qaysidir rayon hokimlari loyihani aniq qilib, kerak, yana bizga kerak 30 million dollar, 50 million, 500 milliardsa biz tayyormiz. 200 million dollarni mana shu yoshlarni sport bilan shug'ullanishga ajratib hisob kitoblarimiz bor. Lekin yana bir marta aytaman, kerakli joyda, eng uzoq joylarda, qishloq joylarda, mana partiya rahbarlari, mana shu saylovchilarda kechagina sizlar nima deydi, ko'p masalalar bo'yicha aniq savollaring bor. Agar shuni birgalikda viloyat hokimlaring bilan, saylovchilaring bilan bamaslahat ish ko'rib,
şu proyektlerde tezlaştırsaların biz bunu koşumça pul berişke tayyormuz. Yaşlar arasında iktidarlı sporçularını seleksiya kılışının taşkilat, tuman, hudut, respublika baskıçlardan ibaret tort baskıçlı tizimi cari etiladi. Bu yıl Tokyo'da bo'lib o'tayotgan Olimpiya va Paralimpiya o'yinlarida sportchilarimiz munosib ishtirok etishi uchun hukumat va Milliy Olimpiada qo'mitasi barcha sharoitlarni yaratishi zarur. 5-dan atrof muhitni muhofaza qilish va ekologik holatni yaxshilashga e'tiborni kuchaytirishimiz zarur. Avvalo Orol fojiasi oqibatlarini yumshatish bo'yicha boshlangan misli ko'rinmagan ishlarimizni davom ettirib dengizni qurigan tubida o'rmonzorlarni kengaytirish, Nukus, Urganch va Xiva shaharlari atrofida yashil belbog'lar barpo etishimiz lozim. Ishlab chiqarish jarayonini ekologik nazorat qilish tizimini takomillashtirish, ekologik audit o'tkazish tartibini qayta ko'rib chiqib, xususiy auditorlik faoliyatini jonlantirish ham muhim vazifa. Hukumat sanoat rivojlanishining ekologiyaga ta'sirini oldini olish bo'yicha 2025-yilgacha mo'ljallangan kompleks chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqsin. Shuningdek, nufuzli xalqaro ekspertlarning jalb qilgan holda biz shuncha ko'p ekologiya deb jar solamiz, lekin bizda qonuniy asoslarimiz yo'q. Shuning uchun mana shu har bir xususiy, katta, kichik mana shu korxonalarimiz ekologiyani birinchi o'ringa qo'yayotgan vaqt soat keldi. Ekologiya qilmasdan, ekologiya e'tibor qilmasdan o'sha olib kelgan katta-katta loyihalarda shu 10-15% ekologiya ta'sirini oldini olish bo'yicha, kuchaytirish bo'yicha tizim uskuna olib kelish nuqtai nazarda biz mana shu ekspertlarni jalb qilgan holda joriy yil 1-oktyabrga qadar ekologiya kodeks loyihasini ishlab chiqsak nima deysizlar sizlar? Bunga men o'ylayman, ekologiya partiyamiz, mana shu fraksiyamiz bosh qosh bo'lib, mana shunga bir qandaydir zamin yaratib ijro organ bilan birgalikda qilsalaring 1-oktyabrgacha ancha vaqt bor. Eng zamonaviy, eng to'g'ri mana shu ekspertlarni jalb qilsalaring biz qo'llab-quvvatlashga tayyormiz va mana shu kodeksni yaratib olsak, keyin qonunlar ham shu kodeks orqali to'g'ri bo'ladi. Keyin har bir odam loyiha olib kelish bo'yicha, korxona tuzish bo'yicha ekologiya ta'sirini aniqlangan me'yorlar bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar, tuman, shaharlar hokimlari har bir hudud va korxona bo'yicha ekologiyani yaxshilash, chiqindilarga doir ishlar yuzasidan dasturlarni ishlab chiqishi va ijrosini ta'minlash shart. 6-dan madaniyat va san'at muassasalariga alohida e'tibor qaratish, ularning moddiy texnik bazasini mustahkamlash choralarini ko'rish zarur. Joriy yilda byudjet mablag'lari hisobidan 22 teatr va madaniyat obyektlari quriladi va rekonstruksiya qilinadi. Shuningdek, davlat xususiy sherikligi asosida 20 madaniyat markazi va istirohat bog'lari faoliyat yo'lga qo'yiladi. Kinematografiya sohasida badiiy jihatdan yetuk asarlar yaratish, zamonaviy kino industriyani rivojlantirish, jumladan yangi kinoteatrlar qurishni ta'minlashimiz lozim. Joriy yilda davlat buyurtmasi asosida kino mahsulotlarini ishlab chiqarishning moliyalashtirishning takomillashtiriladi. Shu bois kinematografiya 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasini hamda kinematografiya to'g'risidagi qonunning birinchi marta ishlab chiqishimiz lozim. Bundan tashqari, bu yil madaniy hayotimizdagi muhim voqea Shahrisabz shahrida 2-marta maqom festivalini muvaffaqiyatli o'tkazishimiz kerak. Shuningdek, 2020-yilda xalqimiz tarixining murakkab damlarida ma'rifat mash'alini baland ko'tarib chiqqan alloma va adib Mahmud Xo'ja Behbudining 145 yillik tavallud sanasini keng nishonlanadi. Umuman biz jadidchilik harakati ma'rifatparvar bobolarimiz merosini chuqur o'rganishimiz kerak. Bu ma'naviy xazinani qancha ko'p o'rgansak, bugungi kunda ham bizni tashvishga solayotgan juda ko'p savollarga to'g'ri javob topamiz.
Bu bebaho boylikning qancha faol targ'ib etsak, xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz bugungi tinch va erkin hayotning qadriga yetib, qadrini anglab yetadi degan niyatda biz. Muhtaram yurtdoshlar, har tomonlama mukammal va samarali boshqaruv tizimini yaratish oldimizda turgan ulkan vazifalarni bajarishning asosiy shartidir. Biz parlamentning qonun ijodkorligi, parlament nazoratini samarali tashkil etish mexanizmlari bilan bog'liq barcha masalalarni kuni kecha bo'lib o'tgan uchrashuvlarda atroflicha va chuqur muhokama qilib oldik. Shu bilan birga quyidagi dolzarb masalalarga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Birinchidan, joylarda ijro va vakillik organlarining davlat boshqaruvidagi roli va mas'uliyatini yanada oshirish zarur. Hokimlar oxirgi 3 yilda ularga berilgan keng vakolatlardan qanchalik samarali foydalanayotganini, vazirlik va idoralarning hududiy tuzilmalari faoliyati natijadorligini nazorat qilish bo'yicha yangi tizim yaratishimiz shart. Shu o'rinda haqli savol tug'iladi. Nima uchun bosh vazirdan boshlab barcha hukumat a'zolari, viloyat hokimlari parlamentga hisobot beradi-yu, viloyat va tumanlardagi rahbarlar o'z faoliyati haqida mahalliy kengashlarga hisobot bermasligi kerak. Shuning uchun viloyat va tuman hokimlari o'z dasturlari va ularning ijrosi to'g'risida viloyat kengashlarida hisobot beradigan tizim joriy qilinadi. Ayni vaqtda hokimlar farmonlar, qarorlar, konsepsiya va strategiyalarda berilgan indikatorlar va maqsadli parametrlarning o'z hududidagi ijrosi bo'yicha ommaviy axborot vositalari va jamoatchilikka muntazam axborot berib borishligi kerak bo'ladi. Ish samarasini oshirish maqsadida mahalliy vakillik organlari faoliyatida kengash so'rovi institutini joriy etishni taklif etaman. Yana bir muhim masala, amalda qonun hujjatlarida hokimlarning 300 ga yaqin vazifa va funksiyalari nazarda tutilgan. Shundan mana ahamiyat beringlar. 125 tasi mazmun mohiyatiga ko'ra hokimlarning asosiy vazifalari toifasiga kirmaydi va turli idoralarning funksiyalarini takrorlaydi. Bu esa ish sifati va ijro intizomiga salbiy ta'sir ko'rsatishi tabiiy. Shu sababli Oliy Majlis Senatiga Adliya vazirligini jalb etgan holda shu yilning 1 yarmida hokimlarning vakolatlarini qayta ko'rib chiqib va ularga xos bo'lmagan hamda bir-birini takrorlaydigan funksiyalarni tegishli organlarga o'tkazishni ta'minlash bo'yicha taklif tayyorlash topshiriladi. Ikkinchidan, nodavlat natijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini bugungi kunda aholining o'ylantiradigan muammolarga davlat idoralari e'tiborini qaratib, ularning asoslangan takliflarini berib borishlari maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bu maqsadlar uchun mamlakat va hududlar darajasidan nodavlat notijorat tashkilotlari bilan ijtimoiy sheriklikning yo'lga qo'yib, grantlar va ijtimoiy buyurtmalarni ko'paytirishimiz zarur. Vazirlik va idoralar ham bir chetda tomoshabin bo'lib o'tirmasdan bunday ijtimoiy hamkorlik ishlarini kengaytirish lozim. Shuning uchun Oliy Majlis huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondini faoliyatining takomillashtirish vaqt soati keldi. Mamlakatimizning ijtimoiy iqtisodiy hayotiga oid jamoatchilikda alohida qiziqish uyg'otadigan o'ta muhim masalalarga doir qarorlarni qabul qilishda jamoatchilik bilan maslahatlar, jamoatchilik eshituvlarini o'tkazish majburligini aniq belgilash kerak. Jamoatchilik ma'qul desa ma'qul, jamoatchilik noma'qul desa noma'qul bo'ladi. Jamoatchilik nazoratini yanada kuchaytirish, davlat va jamiyat o'rtasidagi o'zaro yaqin hamkorlik o'rnatish maqsadida O'zbekiston Respublikasi
jamoatchilik palatasini tashkil etishni taklif qilaman. Rahmat. Birlashgan Millatlar Tashkilotining barqaror rivojlanish maqsadlarini bajarishda parlament, hukumat va fuqarolik jamiyati institutlarining amaliy hamkorligi yo'lga qo'yish bu masala bo'yicha muntazam ravishda parlament va jamoatchilik eshituvlarini tashkil etishimiz zarur. Hurmatli deputatlar va senatorlar, islohotlarimiz samarasi ko'p jihatdan to'rtta muhim omilga, ya'ni qonun ustuvorligini ta'minlash, korrupsiyaga qarshi qat'iy kurashish, institutsional salohiyatni yuksaltirish va kuchli demokratik institutlarni shakllantirishga bog'liq. Qonun ustuvorligi va sud huquq sohasida asosiy vazifalar haqida Konstitutsiya kuniga bag'ishlangan tantanali marosimda batafsil to'xtalib o'tganimizdan yaxshi xabardorsiz. Bu borada quyidagi qo'shimcha vazifalarga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Avvalo, sud mustaqilligini to'liq ta'minlash eng muhim vazifalarimizdan biri bo'lishi zarur. Oldingi chiqishlarimizda ilgari surilgan fikrga qo'shimcha qilib, yana bir bor aytmoqchiman. Dastlabki tergovda davom etib kelayotgan qonun buzilish holatlarini faqat va faqat sudlarning haqiqiy mustaqilligiga erishish orqali bartaraf etish mumkin. Bu borada qabul qilingan qonuniy chora va tadbirlarimiz aniq natijalar bera boshladi. Ushbu ijobiy o'zgarishlarning Birlashgan Millatlar Tashkilotining sudyalar mustaqilligi bo'yicha maxsus vakili Garsiya Sayan janoblari ham alohida e'tirof etdi. O'tgan 3 yilda mana shu raqamlarga e'tibor beringlar. 1989 nafar 2019 yilning o'zida 859 nafar fuqaroga nisbatan oqlov hukmi chiqarildi. Shuningdek 2019 yilda 3081 nafar shaxs sud zalidan ozod qilingan bo'lsa, 2623 nafar fuqaroga asossiz qo'yilgan moddalar ayblovdan chiqarildi va o'zgartirildi. Sudyalarimizning adolatli va qonun ustuvorligini ta'minlash borasidagi oqlov hukmlarini chiqargani hech shubhasiz sud huquq sohasidagi eng katta yutug'imiz. Men prezident sifatida sudyalarning bu jasoratini va qat'iyatini bundan keyin ham to'liq qo'llab-quvvatlayman. Rahmat. Biz sizlar bilan ish boshlaganimizda oqlov degan o harfi ham yo'q. Bironta sud hech kimni hech qachon oqlamagan edi. Bundaqa raqamlar yo'q edi. Shuning uchun mana shu sud biz mana shu shuncha 3 yildan beri ishlab mana shu masalalarga ancha e'tibor beryapmiz. Bu e'tiborni yana bir marta aytmoqchiman, juda qattiq davom ettiramiz. Endi sud orqali insonlarning huquqi tiklanganini e'tirof etish bilan cheklanib qolmasdan nima sababdan mana bunga ham e'tibor beringlar. Nima sababdan sudgacha bo'lgan tergov jarayonida inson huquq va erkinliklari buzilgan degan savolni ham ko'ndalang qo'yadigan ta'ziqlar uchun javob beradigan vaqt keldi. Ma'qulmi sizlarga? Eski tizimdan qolgan
va hanuz davom etayotgan sud qarorlarini prokuratura tomonidan chaqirib olib o'rganish amaliyotini cheklash lozim. Endi faqat ish yuzasidan shikoyat kelib tushgan holdagina prokuror sud qarorini olib o'rganishi mumkin. Sud raislari tomonidan sudyalarning faoliyatini baholash va ularga nisbatan intizomiy ish qo'zg'atish bo'yicha vakolatni qayta ko'rib chiqish kerak. Davlat idoralari mansabdorlari shuni chuqur anglab olsinlar. Sudlar mustaqilligini ta'minlash masalasi bundan buyon ham shaxsan prezidentning qattiq nazoratida bo'ladi. Sud ostonasiga qadam qo'ygan har bir inson, mana shuni hammamiz bilishimiz kerak, butun jamiyatimizda shunday bo'lishi kerak. Sud ostonasiga qadam qo'ygan har bir inson O'zbekistonda adolat hukm surayotganiga to'la ishonch hosil qilishi kerak. Kirdimi har bir ostonaga? Ana shu adolat borligiga ishonish kerak. Aks holda mana bitta fikrni men sizlarga buyuk nemis filosofi Immanuel Kant aytganidek, adolat yo'qolgan paytda, adolat yo'q bo'lsa agar mana sudlarda har bir xalqimiz, fuqarolarimiz sud ostonasiga kirib adolat yo'qolgan deb chiqsa, yo'qolgan paytda hayotning qadrini belgilaydigan boshqa hech narsa qolmaydi. Mana shuni hammamiz bilishimiz kerak. Eng katta mezon adolat, boshqa mezon yo'q. Agar shu sekin-sekin adolatni tiklasak, odamlarimiz mana shu hayotning qadrini belgilaydigan katta-katta marralarni, ishonchini, inonishini shu adolat orqali odamlarga yetkazishimiz kerak. Bu haqiqatni hech qachon unutmasligimiz kerak. O'zbekistonda sudyalar qonunlarning tolmas himoyachilari, adolatning mustahkam ustunlari bo'lishi kerak. Oliy sud, sudyalar oliy kengashi, Adliya vazirligi 3 oy muddatda yuqoridagi bildirilgan takliflarni amalda joriy etishning nazarda tutadigan qonun loyihasini kiritsin. Ikkinchidan, sud huquq sohasiga doir asosiy qonun va kodekslar bundan deyarli 20-25 yil oldin qabul qilingan bo'lib, hozirgi davr talabiga mutlaqo javob bermaydi. Shu sababli parlament yangi mana shu yangi saylangan parlament yaqin yillarda fuqarolik, jinoyat, jinoyat protsessual, jinoyat ijro, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarni yangidan qabul qilishi maqsadga muvofiq. Bu borada avvalo tergov va sud amaliyotiga nisbatan inson huquqlari sohasidagi ilg'or standartlarning joriy etishga alohida e'tibor qaratish kerak. Qonunchilikning yangilashdan maqsad faqat qonun qabul qilish emas. Aksincha, yangi qonunlar ertaga odamlarga qanday amaliy naf berishi, ularning hayotining qanday xalqimizning hayotini qanday yengillashtirish haqida bosh qotirishdan iborat bo'lmog'i lozim. Uchinchidan, huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish sohasidagi islohotlarni yangi bosqichga ko'tarishimiz zarur. Biz ichki ishlar idoralari faoliyatining takomillashtirish bo'yicha jiddiy islohotlarni amalga oshirmoqdamiz. Biroq ochiq tan olish kerak, ushbu idoralar hali xalqchil tuzilmaga, fuqarolarning chinakam himoyachisiga aylangani yo'q. Tizimda jamoat tartibini saqlash, jinoyatlarga qarshi kurashish va davlat xizmatlarini ko'rsatish faoliyatiga doir aniq mezonlar belgilanmagan. Shu sababli islohotlarni davom ettirib, ichki ishlar idoralari odamlarimiz og'irni yengil qiladigan tuzilmaga aylantirish zarurligini yana bir bor takrorlash o'rinli deb bilaman. Bu masala yangi parlament, xususan senat oldidagi 5 yillik vazifa bo'lib, buning uchun barcha tashkiliy huquqiy asoslarni yaratish va amaliy choralar ko'rish lozim. Ichki ishlar organlari uchun barcha darajadagi rahbarlarning malakasini oshirish va maqsadli tayyorlash tizimini yangidan tashkil etishimiz zarur. Hozirgi
hozirgi bor shu malakasini oshirish mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Eskicha tizim, eskicha o'qitish, eskicha yo'nalish, amaliyot mutlaqo yo'q. Informatsion texnologiyalar endi qadam qo'yapti. Hozir undaqa yo'nalish, undaqa tayyorgarlik bilan biz mana shu bu kadrlarni tayyorlanmaymiz. 4-dan, afsuski jamiyatimizda korrupsiya illati o'zining turli ko'rinishlari bilan taraqqiyotimizga g'ov bo'lmoqda. Bu yovuz baloning oldini olmasak, haqiqiy ishbarmonlik va investitsiya muhitini yaratib bo'lmaydi. Umuman jamiyatning birorta tarmog'i rivojlanmaydi. Mana shuni takror bu illatni yo'q qilmasak, bironta tarmoq ham rivojlanmaydi. Tadbirkorlar hanuzgacha yer ajratish, kadastr, qurilish, litsenziya, boshqona, bank, davlat xaridlari kabi sohalarda korrupsiyaga duch kelyapti. Prezident nomiga kelib tushayotgan ko'plab murojaatlar ham matbuot va ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlar ham yaqqol ko'rsatib turibdi. Korrupsiyaga qarshi kurashishda aholining barcha qatlamlari eng yaxshi mutaxassislar jalb qilinmas ekan, jamiyatimizning barcha a'zolari ta'bir joiz bo'lsa, halollik vaksinasi bilan emlanmas ekan, o'z oldimizga qo'ygan yuksak marralarga erisha olmaymiz. Mana shuni hamma bilish kerak. Eng katta masala halollik vaksinasini qayerdan olamiz? Bu tabir joiz bo'lsa, bu hazil, lekin hazilsiz aytganda xalqimizga mana nuroniy jamg'armasi rahbarlari, mahalla jamg'armasi boshqa hamma rahbarlar mana shu muhitni yaratishimiz kerak. Korrupsiyani bilmaydimi? Ichki ishlar bilmaydimi? Prokuratura bilmaydimi? Mahalla bilmaydimi? Nuroniy bilmaydimi? Biladi, hamma biladi. Yonimizda yuribdi korrupsionerlar. Yonimizda yuribdi. Yurish turishi, uni kechirasiz, qilgan ishlari, shunga shu halollik vaksinasini bir ich qilib mart bo'lib olib, ular bilan kurashaylik hammamiz. Men nima uchun buni shu tabir joiz mana shunday misollar keltiryapman. Bularning bitta narsani bilinglar. Bu butun xalqimizni, butun jamiyatimizni mana shu baloga, mana shu kechirasiz masalaga qattiq kurashmasak, bu islohotlarimiz amalga oshirolmaymiz. Og'ir bo'ladi, qiyin bo'ladi. Bu korrupsiya oyog'imizga kishan hozir. Mana shuni hamma bu kishandan ozod bo'lishimiz kerak. Jamiyat shunga kurashish kerak, tayyor bo'lish kerak jamiyat. Biz korrupsiyaning oqibati bilan kurashishdan uning barvaqt oldini olishga o'tishimiz kerak. Ushbu vazifalar ijrosini tizimli tashkil etish maqsadida parlament va prezidentga hisobot beradigan, korrupsiyaga qarshi kurashishga mas'ul bo'ladigan alohida organ tashkil etishni taklif etsam, sizlar nima deysizlar? Rahmat qo'llab-quvvatlaganlaring uchun. Biz korrupsiya deb gapirardik shu vaqtgacha, endi biz mana 3 yil tajribamizda qonunlarni ham shunda takomillashtirish, biz endi alohida organ bo'ladi. Har bir tashkilot shu kechirasiz, mana shu halollik vaksinasini qanday amalga oshiryapti? Haligi nima deydi? Vazirdan boshlab, assotsiatsiyani boshlig'idan boshlab, vaksinani kimga mana shu emlayapti? Qanday emlayapti va tabir joiz bo'lsa, shu muhit yaratyapmizmi yo'qmi? Ikkinchidan, men bu to'g'risida ko'p o'yladim. Mana shu bu mas'ul organ alohida juda katta organga boshqa tashkilotlardan olib hamma imkoniyatlar beramiz. Endi mikroskop orqasidan har bir tashkilotni mana shu vaksina bilan kurashish tizimini joriy qilamiz. Oldin gapda edi hamma.
Albatta bizda ikkita parlamentda ham bu komita bor. Endi bu organ bilan hamkorlikda qonunlarni to'g'rilab, vaksinalarni qanday qilish bo'yicha ikkinchidan mana biz korrupsiyaga qarshi qurilish sohasini, tibbiyot sohasini, oliy va o'rta maxsus vazirlik sohasini birinchi qadamlar qo'ydik. O'zlaring bilyapsizlar, qanday masalalar turibdi, yonimizda turibdi bu korrupsiya. Oliy ta'limimizda mana bitta institut rektorini olganimizda mana xalq xo'jalik institutini korrupsiya bilasizlarmi? Biz oddiy attestatsiya o'tkazdik. Shu oliygohda 60% o'qituvchi oddiy attestatsiyadan o'tmadi. Tasavvur qilinglar, necha yildan beri nimani dars beryapti ular? Yoshlarimizga qanday dars beryapti ular? O'zini bilimi bo'lmasa. U katta marra qo'yganimiz ham oddiy o'zini fani bo'yicha 2-3 ta savol yo o'zini fani bo'yicha qandaydir yo'nalishda bir tekshirganimizda o'zini fanini bilmaydi. Qaysi maktabni qanday tugatgan desak, qaysi domladan qanday dissertatsiya, u dissertatsiya ham hammasi plagiat, tekshirdik bir 27 tasini. 20 yilda ko'chirilgan dissertatsiyalar. Mana kimni biz tarbiya qilyapmiz? Mana yonimizda yuribdi korrupsiya illati. Shuning uchun bu illatga qarshi kurashish bo'yicha albatta bir sadoqatli, vatanparvar, qattiq qo'l mana shunday rahbarni bizni o'z tayyorgarlik ko'ryapmiz. Albatta mana shu prezident administratsiya oliy majlis palatalarining tegishli komitasi bilan 3 oy muddatda farmon loyihasini kiritish kerak. 3 oy. Hamma narsani inobatga olib, nimaga aytsangiz, bu illatni yo'q qilmasak, butun qo'ygan mana shu kambag'alchilikka kurashimiz va hokazo qancha mana shu masalalar korrupsiyaga kirib ketganligi, u pullarni adolatli xalqimizga yetkizsak, ancha ishimiz yengil bo'ladi va yo'limiz ravon bo'ladi. Agar mana shu narsalar bizga og'ir bo'ladi, lekin halollik bilan xalqimizga hammamiz xizmat qilib yuzimiz yorug' bo'lsa, lavozimda ham umrimiz uzoq bo'ladi. Mana shuni hammalaringa yana bir marta shuni aytmoqchiman. Beshinchidan, fuqarolik masalalariga oid qonunchilikning takomillashtirish orqali inson huquqlarini ta'minlash borasida navbatdagi muhim qadam qo'yish zarurligini hayotning o'zi taqozo etmoqda. Jumladan, mamlakatimiz uzoq vaqtdan beri yashab kelayotgan, lekin O'zbekiston fuqarosi degan huquqiy maqomga ega bo'la olmayotgan minglab yurtdoshlarimizning ana shu muammosini qonuniy hal qilish bo'yicha tashkiliy huquqiy choralarni ko'rish vaqti keldi deb o'ylayman. Xususan 1995 yilgacha O'zbekistonga kelgan va shundan buyon istiqomat qilayotgan shaxslarga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi avtomatik tarzda berilishini darkor. İçimizde oturganlardan ham bor mundaqalar. Rahmat. Shuning uchun mana bu orqali 50 mingga yaqin yurtdoshlarimizning 50 mingga hozirgi bizning hisob-kitoblarimizga ko'ra 95 yildan oldin kelib O'zbekistonda yashayapti, lekin ayrim sabablarga ko'ra fuqarolikka ega emas. 50 mingga yaqin yurtdoshlarimizning fuqarolik bilan bog'liq uzoq yillardan buyon yechilmay kelayotgan muammolari hal etiladi. Vazirlar Mahkamasi bu masalani Oliy Majlis Qonunchilik palatasi bilan hamkorlikda ko'rib chiqib, joriy yil 1 mayga qadar tegishli qonun loyihasini taqdim etishi lozim. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, jamiyatda millatlararo totuvlik, diniy bag'rikenglik muhitini mustahkamlash borasidagi ishlarni ishchil davom ettiramiz. Bu borada 30 iyul xalqaro do'stlik kunini munosabati bilan yurtimizda 1 marta do'stlik haftaligini va do'stlik xalqaro forum festivalini o'tkazishni taklif etaman. Mamlakatimizda jaholatga qarshi ma'rifat degan ezgu g'oya asosida islom dinining insonparvarlik mohiyatini tinchlik va do'stlik kabi oliy janob maqsadlarga xizmat qilishni targ'ib etish kun tartibimizdagi doimiy masalalardan biri bo'lib qoladi. Joriy yilda hadis ilmining sultoni
Imom Buxoriy, kalom ilmi asoschisi Abu Nasif Maturidiy va uning davomchisi Abu Muin Nasafiy hayoti ilmiy merosiga bag'ishlangan hamda diniy bag'rikenglik mavzularida xalqaro ilmiy amaliy konferensiyalar va boshqa tadbirlar tashkil etiladi. Imom Buxoriy bobomizning Samarqanddagi yodgorlik majmuasini bu mo'tabar zotning musulmon dunyosidagi ulug' maqomiga mos ravishda mutlaqo yangi loyiha asosida qayta barpo etish ishlarini ham boshlaymiz. Shuningdek, buyuk alloma Bahovuddin Naqshband bobomizning 700 yillik tavallud ayomining yuqori saviyada o'tkazishimiz kerak. Sizlarga ma'lumki, keyingi yillarda yurtimizda olib borayotgan insonparvar siyosat tufayli to'g'ri yo'ldan adashgan, bilib bilmay xatoga yo'l qo'ygan fuqarolarning sog'lom hayotga qaytarish bo'yicha muhim ishlar amalga oshirilmoqda. Joriy yilda ham diniy ekstremistik yo'lga kirib qolgandan chin dildan pushaymon bo'lgan shaxslarni ijtimoiy maishiy muammolarini aniqlash va hal etish, ularning jamiyatga moslashtirish bo'yicha ishlar davom ettiriladi. Jahonda shiddat bilan o'zgarayotgan notinch va murakkab vaziyat, turli mojarolar jonajon vatanimiz xavfsizligini, el yurtimizning osoyishta hayotini ta'minlash hamda mavjud tahdid va xatarlarga munosib javob berishga doim tayyor turishimizni taqozo etmoqda. Prezident huzuridagi Xavfsizlik kengashining yaqinda o'tkazilgan majlisida bu boradagi ustuvor vazifalar va amaliy chora-tadbirlarni belgilab oldik. Qurolli kuchlarimiz ushbu vazifalarni samarali ato etadi deb ishonaman. Biz O'zbekiston tashqi siyosatining faollashtirish yuzasidan boshlagan keng ko'lamli ishlarni milliy manfaatlarimizga javob beradigan ochiq, pragmatik va chuqur o'ylangan tashqi siyosat kursini davom ettiramiz. Olis va yaqindagi barcha davlatlar bilan hamkorlik aloqalarini uzoq muddatli va ko'p qirrali sheriklikni yanada kuchaytiramiz. Bu borada quyidagi ustuvor jihatlarga sizlarning diqqatingizni qaratmoqchiman. Birinchidan, Markaziy Osiyo mintaqasidagi mamlakatlar bilan barcha sohalarda o'zaro do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik ruhidagi munosabatlarni sifat va mazmun jihatdan yangi bosqichga olib chiqishimiz zarur. Ikkinchidan, Rossiya Federatsiyasi, Xitoy Xalq Respublikasi, Amerika Qo'shma Shtatlari, Yaponiya, Janubiy Koreya, Turkiya, Birlashgan Arab Amirligi, Yevropa Ittifoqi va Osiyo mamlakatlari bilan siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, transport kommunikatsiya va gumanitar madaniy aloqalarni yanada rivojlantirishga alohida ahamiyat beramiz. Uchinchidan, Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Yevropada Xavfsizlik va Hamkorlik Tashkiloti, Islom Hamkorlik Tashkiloti, Turkiy Kengash va boshqa nufuzli xalqaro tashkilotlar doirasida ko'p tomonlama hamkorlikning jaddallashtirishni davom ettirishimiz zarur. Orol muammosini hal etishda xalqaro hamkorlikni kuchaytirish maqsadida Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan tuzilgan Orol dengizi mintaqasida inson xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ko'p tarmoqli tomonlama transfondiga katta ishonch bilan qaraymiz. Biz O'zbekistonning 2021-2023 yillar mobaynida Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashiga a'zo bo'lishi masalasini ishchil ilgari surish niyatda biz. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 72-chi sessiyasida yoshlar huquqlari to'g'risidagi xalqaro konvensiyani ishlab chiqishni taklif etgan edik. Joriy yilda inson huquqlari bo'yicha Samarqand forumini yoshlar huquqlariga bag'ishlab o'tkazish va unda ushbu konvensiya loyihasini muhokama etishni taklif qilaman. Inson huquqlari bo'yicha milliy strategiyani qabul qilishni ham tezlashtirishimiz kerak. 4-chidan, Mustaqil davlatlar hamdo'stligi va Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasida faoliyatimiz samarasini yanada oshirishimiz zarur. O'zbekiston 2020 yilda mustaqil davlatlar hamdo'stligiga raislik qilishi biz uchun tarixiy ahamiyatga ega.
Biz hamdo'stlikda savdo, iqtisodiy va transport tranzit sohalarida hamkorlikning kengaytirish, tashkilot tomonidan qabul qilingan qarorlarning amaliy natijadorligini oshirish va a'zo davlatlar o'rtasida gumanitar aloqalarni yanada mustahkamlash uchun barcha salohiyat va imkoniyatlarni ishga solamiz. Shanghay hamkorlik tashkiloti bilan munosabatlarni rivojlantirish O'zbekiston tashqi siyosatining muhim yo'nalishi bo'lib qoladi. Bundan tashqari, joriy yilda mustaqil davlatlar hamdo'stligi, Markaziy Osiyo, Yevropa ittifoqi, Osiyo mamlakatlari bilan oliy darajadagi ikki va ko'p tomonlama tadbirlar o'tkazishni kutilmoqda. Tashriflar doirasida mamlakatimiz manfaatlariga xizmat qiluvchi istiqbolli loyihalar va dasturlar qabul qilishni ko'zda tutilgan. Fursatdan foydalanib, O'zbekiston Respublikasi bilan hamkorlikning mustahkamlashga munosib hissa qo'shib kelayotgan mamlakatimizdagi xorijiy diplomatik korpus va xalqaro tashkilotlar vakillariga o'zimning chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Hurmatli vatandoshlar, aziz mehmonlar, 2020 yilda 2. Jahon urushida qozonilgan g'alabaning 75 yilligi xalqaro miqyosda keng nishonlanadi. Bizning mart, yengilmas va olijanob xalqimiz buyuk g'alabani ta'minlashga beqiyos hissa qo'shgani bilan barchamiz haqli ravishda faxrlanamiz. Jami 1.5 milliondan ziyod O'zbekiston farzandlari bu qonli urushda tinchlik va ozodlik uchun mardona jang qilgani, ularning har 3 nafaridan biri o'z yaqinlari bag'riga qaytmagani, el yurtimiz front ortidagi ko'rsatgan jasoratini xalqimiz hech qachon unutmaydi. Biz urush va front orti faxrilarini faqatgina bayramlarda emas, balki har doim e'zozlab ardoqlashimiz, ularning sog'lig'i haqida har kuni, har soatda o'ylashimiz lozim. Joriy yilda ularga har tomonlama e'tibor yanada kuchaytiriladi. Jumladan, mamlakatimizning eng yaxshi sanatoriyalarida ularning salomatligini tiklash uchun qulay shart-sharoitlar yaratamiz va biz mana shu yig'ilishimizda, oxirgi milliy xavfsizlik yig'ilishimizda mana shu urush qatnashchilari bo'yicha faqat bayram kunlari emas, 9 may emas, yil davomida qanday e'tibor qilamiz? Har bir xonadonga, har bir urush qatnashchisiga front orqali mana shu jasur mart o'g'lonlarimizga, mana shu jasur bizni askarlarimizga, mana shu otalarimiz, onalarimizga juda katta e'tibor qilish nuqtai nazarida hammamiz kelishib olganmiz. Urush yillarida xalqimiz ko'rsatgan haqiqiy jasorat va matonatni kino, teatr san'ati, badiiy publistik asarlar, ilmiy tadqiqotlar orqali ko'rsatish, aholi, ayniqsa yoshlarimizga ta'sirchan tarzda yetkazish bo'yicha katta ishlar olib borilmoqda. Xususan Toshkent shahrining Olmazor tumanida muhtasham g'alaba bog'i bunyod etilmoqda. Xotira va qadrlash kuni va g'alabaning 75 yilligini har tomonlama munosib va yuqori saviyada nishonlash uchun tayyorgarlik ishlarini puxta tashkil etishimiz kerak. Muhtaram yurtdoshlar, biz bundan 3 yil oldin mamlakatimiz taraqqiyotini yangi bosqichga ko'tarish maqsadida buyuk ishlar boshlaganmiz. Xalqimizning aql zakovati, kuch-qudrati va salohiyatiga tayanib, biz dastlabki, lekin o'ta muhim va salmoqli natijalarga erishmoqda biz. Endi ana shu yutuqlarimizning mustahkamlab yanada dadil va ulkan qadamlar tashlashimiz shart. Chunki yurtimizdagi islohot va o'zgarishlar jarayonlari ortga qaytmaydigan va hal qiluvchi pallaga kirmoqda. Natijadorlik hammamiz uchun bosh talab, asosiy mezonga aylanmoqda. Bu borada 2020 yil barchamiz uchun alohida sinov va mas'uliyatli yil bo'ladi. Men bu to'g'risida juda ko'p marta qaytarganman. Mana shu 20-yil hammamiz uchun sinov va mas'uliyat
mana shu yili bo'ladi deb hammamiz mutlaqo boshqacha juda katta tajriba orttirdik. Harakatlarni ilmlarga erishdik ko'p sohalar bo'yicha. Endi buni amalda bajarish nuqtai nazardan 20-yil sinov hammamizga. Endi kechagi yutuq va marralar bizni mutlaqo qoniqtirmaydi. Nega deganda bugungi O'zbekiston kechagi O'zbekiston emas, bugungi xalqimiz ham kechagi xalq emas. Amaliy natija bilan mustahkamlangan o'z mevasi hosilini berayotgan islohot odamlarning qalbiga, yuragiga tez kirib boradi. Va bunday islohotni, bunday shiddatli jarayonni hech kim, hech qanday kuch to'xtata olmaydi. Eng muhimi, islohotlarimiz samarasini yurtimizda yashayotgan har bir inson, har bir oila bugun o'z hayotida his etishi kerak. Buning uchun barcha bugundagi rahbarlar foizlar raqamlarga emas, qog'ozning ortidan quvmasdan har bir fuqaro uchun uning hayotiy manfaatlarini ta'minlash uchun ishlashi shart. Shunda nuroniy keksalarimiz, muhtaram otaxon va onaxonlarimiz, hurmatli ayollarimiz va aziz farzandlarimiz, jajji nabiralarimiz, ko'p millatli butun xalqimiz bizdan rozi bo'ladi. Bugun murojaatnomada bayon qilingan har bir maqsad va vazifaga ularning amalga oshirishga aynan shu nuqtai nazardan yondashsak har tomonlama to'g'ri bo'ladi. Vazirlar mahkamasi hudud rahbarlari bilan birgalikda murojaatnomada belgilab berilgan barcha vazifalar ijrosini so'zsiz ta'minlab har chorakda oliy majlis oldida hisobot berishi zarur. Prezident administratsiyasi va hukumat oliy majlis palatalari bilan birgalikda 20 kun muddatda 2020-yilga mo'ljallangan davlat dasturi loyihasini puxta tayyorlab tasdiqlash uchun kiritsin. Shu o'rinda yana bir muhim masalaga alohida e'tiboringizni qaratmoqchiman. O'tgan 3 yil mobaynida O'zbekistonda so'z erkinligining ta'minlash, ommaviy axborot vositalarini har tomonlama rivojlantirish, jurnalist va blogerlarning erkin faoliyat yuritish va ijod qilishlari uchun haqiqiy huquqiy mana shu haqiqatdan ham huquqiy asoslar va keng imkoniyatlar yaratildi. Bundan keyin ham 4-chi hokimiyat vakillarini erkin va xolis faoliyat yuritishlari, respublikamizda amalga oshirilayotgan jadal islohotlarni xalqimiz va xalqaro hamjamiyat uchun ochiq-oydin yoritishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratamiz. Joylardagi muammo va kamchiliklarni rost-ro'y ochib berish, ularning haqqoniy yoritishlarida men professional jurnalistlarni hamisha va har tomonlama qo'llab-quvvatlashga tayyorman. Aziz do'stlar, Imom Buxoriy bobomiz o'z kitoblarida keltirgan muborak hadisda aytilganidek, barcha amallar niyatga qarab bo'ladi. Dar haqiqat pok niyatlar bilan boshlagan xayrli ishlar albatta ijobat bo'ladi. Bugun biz ham tanti sabr qonatli va mehnatkash xalqimiz bilan birga ulug' maqsadlarni belgilab marrani baland olmoqdamiz. Oldinda bizni ulkan vazifalar va katta imkoniyatlar kutayapti. Bir haqiqatni hech qachon unutmaylik. Biz buyuk tarix, buyuk davlat, buyuk madaniyat yaratgan xalqmiz. Biz hech qachon mehnatdan qochmaydigan, qiyinchilikdan qo'rqmaydigan, adolatli qadrlaydigan azmu shijoatli buyuk xalqmiz.
barchamiz bir tanı, bir jon bo'lib, yakdil va aql bo'lib harakat qilsak, halol pok bo'lib, yaxshi niyat bilan mehnat qilsak, har qanday marralarni egallashga, boshqacha aytganda tarixning yangi sahifasini yaratishga qodirmiz. Bu yo'lda qanday qiyinchilik va mashaqqatlar bo'lmasin, barchasini mardona yengib o'tishga tayyormiz. Bunday ezgu ishlarga bizga yaratganning o'zi, buyuk ajdodlarimizning pok ruhlari madadkor bo'ladi deb ishonaman. Men sizlarni timsolingizda butun xalqimiz navqiron o'g'il qizlarimiz timsolida oldimizga qo'ygan olamshumul maqsadlar yo'lida o'zini ayamasdan fidokorona mehnat qilayotgan qalbimga yaqin samimiy insonlarni ko'raman. Bugungi murojaatnomada belgilab berilgan ustuvor maqsad va vazifalarni amalga oshirishda avvalo mehnatkash va bag'rikin xalqimizga hamda ularning vakillari bo'lgan sizlarga ishonaman va tayanaman. Yana bir bor barchangizga sihat salomatlik, cheksiz kuch, yutuq va omadlar, oilaviy baxt va saodat tilayman. Doimo sog' bo'linglar. Katta rahmat sizlarga. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi ijro etiladi. Xonimlar va janoblar,
O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Oliy Majlisga murojaatnomasi yakunlandi.